Xalq deputatlari shahar kengashining navbatdagi 7-chaqiriq 32-sessiyasida 28 nafar deputatlardan 25 nafar ishtirok etyapti. 3 nafar deputatlarimiz uzrli sabablarga ko'ra ishtirok etisha olmayapti. Sessiya o'z ishini boshlashga vakolatiga ega xalq deputatlari shahar kengashining navbatdagi 7-chaqiriq 32-sessiyasini ochish to'g'risida taklif kiritaman. Demak, taklifga qo'shilgan deputatlar qo'l ko'tarib tasdiqlab berishlarini so'rayman. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Demak, xalq deputatlar shahar kengashining navbatdagi 7-chaqiriq 32-sessiyasini ochiq deb e'lon qilaman. Demek, sessiya ishida xalq deputatlari, shahar kengashi deputatlari, partiya vakillari, shahar boshqarma va tashkilotlari rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishmoqda. Hurmatli deputatlar, amaldagi qonunchilikka muvofiq sessiya kotibini saylab olishimiz kerak. 20-Kamolot saylov okrugidan saylangan xalq deputatlari shahar kengashi deputati Bagirov Nasir Musayevich sessiya kotibi etib saylash taklifi kiritildi. Boshqa takliflar bormi? Ma'qul bo'lsa, demak, ovozga qo'yaman. Ma'qul degan deputatlar qo'l ko'tarib ovoz berishini so'rayman. Qarshilar, betaraflar yo'q. Tasdiqlandi. Rahmat. Hurmatli sessiya ishtirokchilari, amaldagi tartibga ko'ra sanoq komissiyasini tasdiqlab olishimiz kerak. Sanoq komissiyasi tarkibiga quyidagi nomzodlar tavsiya qilinmoqda. Rahmonov Bahodir Ubaydullayevich sanoq komissiyasi raisligiga, G'aybullayev Fazliddin Abdug'afirovich sanoq komissiyasi a'zoligiga hamda Qabilov Zafar Ahtamovich sanoq komissiyasi a'zoligiga. Sanoq komissiyasi a'zoligiga nomzodlar tarkibi bo'yicha boshqa fikrlar bormi? Ma'qul degan deputatlar qo'l ko'tarib ovoz berishini so'rayman. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Hurmatli sessiya ishtirokchilari, kun tartibi va ish tartibini tasdiqlab olishimiz kerak. Kun tartibi deputat va sessiya ishtirokchilariga tarqatilgan.
Ish tartibi quyidagicha bo'ladi. Ma'ruzalar uchun 20 daqiqa, savollar uchun 3 daqiqa, ma'lumotlar uchun 3 daqiqa. Kun tartibi bo'yicha shahar kengashi doimiy komissiyalari, partiya guruhlari mulohaza va takliflar berishlari ham mumkin. Kun va ish tartibiga qo'shimcha takliflar bormi? Qo'shimchalar bo'lmasa ovozga qo'yaman. Demak, tasdiqlansin degan deputatlar qo'l ko'tarib ovoz berishingizni so'rayman. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari, tasdiqlangan reglamentga amal qilishlaringizni so'rab qolamiz. Endi kun tartibidagi masalalarni muhokamasiga o'tamiz. Kun tartibidagi birinchi masala Samarqand shahar hokimi Umarovning joriy yilning birinchi yarim yillik yakunlari bo'yicha Samarqand shahrini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida hisoboti. Marhamat, Fazlin Karimovich. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari. Ruxsatingiz bilan Samarqand shaharda iqtisodiy ijtimoiy o'sishi bo'yicha birinchi yarimlikda amalga oshirilgan ishlar haqida qisqacha axborot bersam. Xabarlaringiz bor. O'sha o'tgan oy 21-iyulda hurmatli prezidentimiz rahbarligida hududlarni va tarmoqlarni iqtisodiy o'sishni ta'minlash bo'yicha birinchi yarimlik tahlillari va yil yakuniga qadar amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar to'g'risida yig'ilish bo'lib o'tib, bir qator vazifalar belgilab berildi. Mana shu vazifalardan kelib chiqib, shahar bo'yicha biz ham joriy yil uchun belgilangan rejalarimizni qayta ko'rib chiqib, o'zimizga amaliy dasturlarni ishlab chiqdik. Birinchi yarim yillik yakuniga qisqacha to'xtaladigan bo'lsam, bugungi kunda shahrimiz aholisi, ya'ni birinchi iyul holatiga 609.542 nafarga yetdi. Yil boshiga nisbatan 3700 dan ortiqroq aholimiz ko'paydi. O'rtacha yiliga 10.000 nafarga rasmiy statistika bo'yicha shahrimiz aholisi oshib bormoqda. 197 ta mahallalarda 168.000 xonadonlarda 178.000 oila istiqomat qilib kelmoqda. Mehnat resurslari 409.000 ni tashkil qilsa, iqtisodiy faol aholimiz 268.000, shundan 276.5 band aholimiz hisoblanadi. Band aholimizning 198.2% rasmiy sektorda, 31.000% hali ham norasmiy sektorda faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Mehnat migrantlarimiz 47.000 tani tashkil qilmoqda. Shu joyda bitta e'tiborli tomoni, bilasizlar, ana shu yildan yilga rasmiy sekordagi aholimiz soni oshib bormoqda. Yil boshiga nisbatan rasmiy aholimiz soni 31.000 qo'shildi. Tadbirkorlik subyektlari soni 15.538 taga yetib, yil boshiga nisbatan 992 ta, ya'ni 992 ta yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etdi. 6 oy yakuni bo'yicha sanoat ishlab chiqarish hajmimiz 12 trillion so'mni tashkil qildi va belgilangan ko'rsatkich, ya'ni 114.5% ga oshib, aholi jon boshiga 19.5 million so'mdan to'g'ri kelmoqda. Xizmat ko'rsatish 12.4 trillion so'mni tashkil qildi. O'sish sur'ati 121.1% tashkil qildi. Aholi jon boshiga to'g'ri keladigan xizmatlar sohasidagi daromadlar 20.5 million so'mni tashkil qilmoqda. Chakana savdo aylanmasi 3% tashkil. Qurilish pudrat ishlari bo'yicha 2.5 trillion so'm ko'rsatkich ta'minlanib, aholi jon boshiga to'g'ri keladi. 4.1 million so'mni tashkil etmoqda. Endi asosiy ko'rsatkichlar bo'yicha hurmatli prezidentimiz yig'ilishda ham ta'kidlab o'tdi. Marralarni katta olib, qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Respublika kabi Samarqand shahrida ham barcha sohalardagi yuqori o'sish sur'atlari bu 6 oylik yakuni. Endi buni birinchi navbatda biz vazifamiz saqlab qolish, ikkinchi navbatda imkon qadar yana mana shu aholi jon boshiga to'g'ri keladigan hajmlarni oshirish bo'yicha chora-tadbirlarni kuchaytirilgan holda amalga oshirib borishimiz kerak. Buning natijasida umumiy byudjet daromadlarimiz yillik 3.3 trillion so'mni belgilab olgan bo'lsak, 6 oyda 1.6 trillion so'm ta'minlandi va reja 106% ga bajarildi.
mahalliy byudjetga rejalashtirilgan 160 milliard so'm tushum 39,6 milliard so'm qo'shimchasi bilan ta'minlandi va bu mablag'lar shahrimizni masalalarini, muammolarini yechishga yo'naltirilmoqda. Jumladan ushbu mablag'lar hisobidan deputatlar tashabbusiga ham mablag'lar ajratib borilmoqda. Hurmatli Prezidentimizning yashirin iqtisodiyotni 30% ga qisqartirish bo'yicha aniq bergan topshiriqlari ijrosiga to'xtaladigan bo'lsam, joriy yilda 1,1 trillion so'm qo'shimcha tushum ta'minlashimiz kerak. Birinchi yarim yillikda mana shu belgilab berilgan vakolatli tashkilotlar, jumladan prokuratura, departament, soliq va boshqa mas'ul tashkilotlar bilan birgalikda 35 ta yo'nalishlarda 14.288 ta xo'jalik yuritish subyektlar bilan ishlab, byudjetga 550,8 milliard qo'shimcha manbalar jalb qilindi. Aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish ustuvor vazifa sifatida qaralib, chora-tadbirlar amalga oshirib kelindi. Shahrimizda yil boshida 280 ming iqtisodiy faol aholimizdan 9.946 nafari ishsiz edi. Bu 3,7% tashkil qilar edi. Joriy yilda Prezidentimizning 49-sonli qarori bilan belgilab berilgan yangicha yondashuvdan kelib chiqib, 80 ming aholini doimiy ishga joylashtirish, daromadini oshirish va ish o'rinlarini soyadan chiqarishni reja qilib olgan edik. Birinchi yarim yil bilan 44 ming aholimiz daromad oshirib, ularni doimiy daromadga ega bo'lishi ta'minlandi. Natijada 6 oy yakuni bilan yil boshidagi ishsizlik, ya'ni 3,7% ko'rsatkichdagi ishsizligimiz 3,2% ga tushdi. Bu birinchi yil holatiga rasmiy ishsizlar sonimiz 6.200 nafari tashkil qilmoqda. Yil boshiga kambag'allik reyestrida turuvchi 4.245 nafar oila bor edi. Ularda 15.500 nafar a'zolari mavjud. Kambag'allik darajasi 3,8% tashkil etgan edi. 6 oy mobaynida 4.214 nafar a'zosi bo'lgan 1.410 ta oila a'zolari bandligi ta'minlanib, ularga turli ijtimoiy yordamlar, kredit mablag'lari, subsidiya va ssudalar ajratilib, kambag'allikdan chiqarildi. Natijada kambag'allik darajasi shahar bo'yicha 1,5% tashkil qilmoqda. Hozirda 2835 nafar oila, 11.000 nafar oila a'zolari reyestrimizda qolyapti. Yil yakuni bilan ishsizlik darajasini 1,9% ga, bu tabiiy ishsizlik ko'rsatkichidan past bo'ladi. Kambag'allik darajasini esa 1,5%, ya'ni hozirgi ko'rsatkich tegishli choralarni ko'ramiz va hurmatli Prezidentimizga va'da qilgan shaharimizni ishsizlik va kambag'allikdan xoli hududga aylantirish bo'yicha barcha chora-tadbirlarni ko'rib boramiz. Joriy yil boshida 37 ta mahallamiz ishsizlik va kambag'allikdan xoli edi. 6 oy davomida ko'rilgan ishlar natijasida yana 52 ta mahallamiz qo'shildi, ya'ni ishsizlik va kambag'allikdan xoli hududga aylandi. Tijorat banklari tomonidan ajratilgan kredit mablag'lariga to'xtaladigan bo'lsam, tadbirkorlikni rivojlantirishda eng muhim instrument hisoblanadi. Tadbirkorlik va kichik biznesni qo'llab-quvvatlash maqsadida 1,7 trillion so'm kredit mablag'lari ajratildi. Jumladan oilaviy tadbirkorlik uchun 15 milliard, biznesga birinchi qadam 31,3 milliard, mahalla loyihalari 314 milliard, kichik biznesni uzluksiz qo'llab-quvvatlash loyihasi asosida 51,3 milliard so'm kredit mablag'lari ajratildi. Mahallalarda hokim yordamchilari va mahalla bankirlari bilan birgalikda 990 ta mikro loyihalar amalga oshirildi va natijada 7000 aholini bandligi doimiy ish bilan ta'minlandi. Ushbu loyihalarning ilk 250 tasi bevosita o'sha kambag'al oilalar ishtirokida tashkil qilindi. Bu alohida yo'nalish qilib olganmiz va ularga davlat ijtimoiy paketlarini taqdim qilgan holda 450 nafar fuqarolarni doimiy daromadga ega bo'lishi tashkil qilindi. Muammomiz oilaviy tadbirkorlik dasturi bo'yicha berilgan kreditlarning qaytishi. Demak, yil boshiga muammoli kreditimiz 16,3 milliard so'mni tashkil qilganda, o'sha ko'rilgan choralarga qarab baribir bu ko'rsatkich bugungi kunda 14,7 milliard so'm
bo'lib qolmoqda. Demak, eng yuqori o'sha kredit, muammoli kreditlar bo'yicha mahallalarimiz bor. Men ularga to'xtalib o'tirmayman, lekin har bir mahalla bo'yicha alohida mana shu prokuraturada tashkil qilingan shtab orqali ishlarni tashkil qilib kelyapmiz. Inflyatsiya muhim bir masala hisoblanadi. Hurmatli Prezidentimiz inflyatsiya nima deganda, oddiy qilib aytganimizda xalqimizga bu soliq yuki deb tushuntiradilar. Mana shu inflyatsiyani jilovlash bizning ham asosiy vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Demak, bir qancha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Eng mana shu inflyatsiyaga va xalqimizga kunlik turmush sharoitiga ta'sir qiladigan narsa bu oziq-ovqat mahsuloti. Unda oziq-ovqat mahsulotining ichida endi o'sha go'sht, kartoshka, piyoz eng asosiy hisoblanadi. Go'sht mahsulotini ta'minlash bo'yicha o'sha xususiy tadbirkorlarni jalb qilib, Qozog'istondan qo'y va mol go'shtlari olib kelinib, ko'pchilik e'tibor qilgan bo'lsa kerak, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham mana shu qayerlarda qanday tashkil qilinganligi yoritib borilmoqda. Demak, shahrimizdagi 7 ta nuqtada go'shtlar 100 ming, 110 mingdan aholimizga sotib yetkazib berilmoqda. Aholini o'sha talablardan kelib chiqib iste'mol bozori uchun har doim mana shu qish va bahor mavsumiga mahsulotlarni zaxira qilamiz. Bu yil ham zaxiralar bo'yicha rejalarni belgilab olganmiz. 2000 tonna kartoshka, 2,4 ming tonna demak piyoz va sabzi hamda guruch mahsulotlarini zagotovka qilishimiz kerak. Bularni saqlash uchun imkoniyatlarimiz bor. Shahrimizda 13 ming tonnalik 11 ta xolodilnik, ya'ni muzlatgichlar bor, 3 ta 1300 tonnalik omborxonalar mavjud. Biz mana shu omborxona egalari bilan har yil boshqa tadbirkorlarimizni jalb qilib, belgilangan o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini zagotovkasini qilib kelamiz. Joriy yilda Prezidentimizning 49-sonli qaroriga asosan og'ir toifadagi mahallalarga yangicha qiyofa olib kelish, infratuzilmani rivojlantirish, ishsizlik va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha qarorlar asosida 2 ta mahallamiz, ya'ni Superqo'rg'ondagi Nurafshon va Darg'om mahallalari kiritilgan. Bu mahallalarimiz uchun 6 milliard so'm mablag' ajratilgan. Deputatlarimiz va mana shu hududdan saylangan deputatlarimiz xabari bor. Bu hududlarda ishlar boshlangan. Bungacha o'sha 2 ta mahallada 2 kilometr piyodalar yo'lagi, asfaltlash, ichimlik suvi, elektr tarmog'i va hokazo ishlar amalga oshirildi. Yil yakuniga qadar to'liq mana shu dasturda belgilangan ishlar ijrosi ta'minlanadi. Joriy yilda mahalla va ko'chalarni yangicha yondashuv asosida rivojlantirish, infratuzilmasini yangilash bo'yicha ham Prezidentimizning qarorlari bilan bir qancha imkoniyatlar berilgan. Bizning 12 ta loyihamiz mana shu qarordan joy olgan va bunga respublika byudjetidan 62,5 milliard so'm ajratilgan. Jumladan mana shu Alisher Navoiy va Mustaqillik, Pushkin, Mironshoh ko'chalari tunu-kun ishlaydigan, 24 yil ishlaydigan ko'chaga aylantirish bo'yicha ishlar boshlangan. Alisher Navoiy ko'chamizda ishlar jadal ketyapti. Hozir ozgina loyihani o'zgartirib, xalqimizga mos va xos bo'ladigan, mana shu ko'proq e'tirozlarga sabab bo'ladigan parkning o'rtasidagi o'sha havzimizni ichida bayramgacha harakat qilyapmiz. Bitta yaxshi fontan tashkil qilib beramiz. Biladi, mana shu kooperativniy institut orqa tarafida o'sha ko'p rasvo nima bo'lib qoladi va xalqimizdan, kelgan mehmonlardan e'tirozlar bo'lardi. Shuni to'liq xudo xolasa juda ham yaxshi joyga aylantirish ishlari boshlangan. Va ikkinchisi bu mana shu xalq tilida Platan va Xonzodani ko'chasi deydi. Bunda ham loyihalarimiz hammasi bo'lgan edi. Bunga qo'shimcha yana 5 trillion milliard mablag' kerak bo'ldi. Buni ham hozir mablag'ini viloyat bilan yechyapmiz. Ya'ni mana shu 24 yetti qilishda kommunikatsiyani to'liq yangilamasak boshqa ilojimiz yo'q ekan. Biz ozroq baribir hali xizmat qiladi degan fikr bilan loyiha qilishda inobatga olinmagandi, lekin hozir ishni boshlashdan oldingi o'sha ya'ni sinov deymiz, tekshiruv sinovlarida shunaqangi zarurat bo'ldiki, biz hozir 10 milliardlik loyihani amalga oshiryapmizmi? Bu joyda kommunikatsiyani to'liq yangilab olishimiz kerak. Buni ham qisqa muddatda mana shu keyingi haftada ishi boshlanadi va yil yakuniga qadar to'liq xalqimizni foydalanishiga topshiramiz.
Prezidentimizning 392 sonli qaroriga asosan Olmazor tuman tajribasi asosida 5 ta Bog'dod, Ibn Xoldin, Termiz, Umar Xayyom, Firdavsiya, Ali Qushchi ko'chalariga loyihalarimiz bo'ldi. 33 milliard mablag'lar ajratildi. Biz o'tgan birinchi chorak yakuni bilan hisobotimizda aytgan edik. Mana shu aholi uchun, aholini sayr qiladigan, farzandlari bilan yurib bir dam oladigan ko'chalarni ko'paytirishni reja qilgandik. Mana shu ko'chalarimizdagi ishlarimiz hozir ayrimlarida o'zi quruvchisi ham aniqlandi, ayrimlarida tender yakuniy bosqichga chiqqan. Bu ko'chalarimizda ham mana shu oyning yakuniga qadar barchasida ishlar boshlanadi. Bundan tashqari yana Sattepo shaharning barcha hududini qamrab olish uchun Davlatobod, Chashma kanali, Dimashq kanallarida ham ishlarimiz boshlandi. Mana shu Chashma kanalida ham mana shu Fotima Sultondan boshlab ichkariga qarab ketish jarayonlarida ishlarimizni boshladik. Dimashqqa ya'ni super qurg'onimizda ham ishlarimiz yakuniy bosqichga keldi va hozirda tozalash, kanalni tozalashni boshladik. Sattepoda hozir loyihani yakuniy natijasi ishlanmoqda. Bu hududimizga ham mana shu 3 ta hududga 18 milliard so'm mablag' ajratilmoqda. Bu ozroq qo'shilishi ham mumkin. Va bu mana shu aytgan ko'chalarimizda va sohil bo'yi loyihalarimizda ham ishlarimiz Chashmada boshlangan bo'lsa, Dimashqda mana shu unda ham ko'pi bilan shu bir haftada to'liq ishlarni boshlab yuboramiz. Sattepodagi o'sha 1 kilometrga yaqin hududimizning loyihasi yakuniy bosqichga kelgan. Endi mana yuqorida 12 ta ko'chadan sohil bo'yi bilan qo'shganimizda yana prezidentimizni iyun oyida, mana shu joriy yil iyun oyida qabul qilingan qarorda biz taklif kiritgan edik. Mana shu 13 ta ko'chamiz yana qo'shimcha ruxsat berildi va mablag' ham ajratildi bunga. Qo'shovuz, 8-Bart, Muborak, G'ijduvon, Vobkent, Islom Karimov, Chorraha, Imom al-Buxoriy, Bibixonim, Zargoron, Buxoro, Akademik Valixo'jayev ko'chalari ham bu eski shahar qiyofasidagi ko'chalar sifatida qayta ta'mirlanadi. Bu ishlarimizdan hozir Buxoro ko'chasida boshlangan, ko'pchilik xabari bor, ishlarda to'liq kommunikatsiya yangilandi. Ya'ni mana shu birinchi poliklinikadan, Registondan birinchi poliklinikadan Almot Rudiga chiqadigan ko'chamiz juda ham ko'p mehmonlarimiz, ko'chalarimiz yuradi. To'liq mana shu 1 kilometr joy kommunikatsiyalari yangilanib, hozir ko'cha ozroq tushirilib, endi yillar davomida ko'tarilib, uylarda ham zax tortish nimalari bor edi. Tosh ko'cha qilinyapti hammasi va uylarning fasadi hammasi eski, o'sha loysuvoq, o'sha eskicha g'isht, shunga o'zgartirib ishlarimiz ham bunda 60% ga borib qolgan, xudo xolasa. Qolgan ko'chalarimizda ham shu reja qilganmiz, tezlashtirib ishlarni boshlash, ayrimlari balki keyingi yilga o'tishi mumkin, lekin asosiy nimalarimiz, ya'ni keyin qo'shilgan ko'chalar, lekin oldingi 2 ta qaror bilan kiritilgan ko'chalarimizni hammasini biz o'sha yil yakuniga qadar to'liq foydalanishga topshiramiz. Hurmatli deputatlar, bilasizlar, mana shu aholi bandligini ta'minlash va raqobatbardosh iqtisodiyotni shakllantirishda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarning o'rni juda ham muhim. Davlatimizda yaratilgan jozibador investitsiya muhitidan kelib chiqib, bugungi kunda shahrimiz bo'yicha 237 million dollarlik investitsiyani amalga oshirishni reja qilib olgan edik. O'tgan davr mobaynida demak biz mana shu reja ko'rsatkichimizni, yo'q, kechirasiz, 237 million reja ko'rsatkich bajarildi. 557 million dollar yil yakuni bilan xorijiy to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jalb qilinadi. Bundan tashqari qiymati 223 milliard so'mlik 28 ta mahalliy investitsiya loyihalarini ishga tushirish orqali 668 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Eksport korxonalarga yaratilgan imkoniyatlar imtiyozlardan foydalangan korxonalarimiz evaziga yil yakuni bo'yicha 450 million dollar eksport mahsulotlarini hajmini yetkazishni reja qilib olganmiz. 6 oy davomida eksport ko'rsatkichimiz 152 million dollarni tashkil qildi va yarim yillikka belgilangan reja
biz bajarish imkoniga ega bo'ldik. Endi turistlar bo'yicha ham qisqacha ma'lumot berib o'tishim kerak. Kelayotgan mehmonlarimiz joriy yilda xorijiy turistlar sonini 5 million va mahalliy sayyohlar sonini 6 million nafarga yetkazishni biz o'zimizga hisob-kitob reja qilib belgilagan edik. 2026-yilda 6 oy davomida 3 milliondan ortiqroq xorijiy turistlar tashrif buyurdi. Mahalliy turistlarimiz soni 4 million nafarga yetdi. Xorijiy turistlarni o'sha nima taqqoslash uchun 2025-yilda 3 million 100 nafar bizga xorijiy turistlar kelgan edi. Biz mana shu 6 oyda oldingi yil davomida kelgan turistlar kabi o'sha mehmonlarni qabul qilish imkoniyatimizga ega bo'ldik. Turistlarning tashrif davomiyligi ham yarim kunga oshdi, bugungi kunga 3 kunga yetdi. Bir nafar sayyohning xarajatlari 400 dollarga yetgandi. Endi bu o'tgan yili bu nimalarimiz ko'rsatkichimiz 300 dollarga yetmasdi. 270 dollardan sal ziyodroq edi. O'zi qimmat turistlar kelib boshladi. Bu bizni eng asosiy mana shu harakatimiz natijasi hisoblanadi. Bundan 10 yil oldin kelgan turistning o'rtacha rasxodi 50 dollar bo'lgan. Faqat shu ular arzon mehmonxona shunaqa bo'lgan, lekin hozir mana shahrimizdagi jozibadorlik yaratilgan sharoitdan kelib mana shu qimmat turistlar ham tashrif buyurib boshladi. Turizm xizmatlari eksporti 500 million dollarga yetdi. O'tgan yilda mos davrga nisbatan o'sish 150% tashkil qilmoqda. Xalqaro nufuzli tadbirlar o'tishlari davom etmoqda. 6 oyda 7 ta xalqaro nufuzli tadbirlar o'tdi. Bundan tashqari mana shu kichik tadbirlar ham tashkil qilinib bormoqda. Endi ijtimoiy sohaga ham qisqacha to'xtalmoqchiman. 84 ta umumiy ta'lim maktablarimizda 108.900 ta o'quvchilarimiz mavjud. Ularga 6.139 nafar o'qituvchilar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. 2 va undan ortiq maktablari koeffitsiyentga ega bo'lgan 2 ta maktabimiz, to есть 3 ta maktabimiz bor edi. 60-maktab, 80 va 81. Ushbu maktablarning koeffitsiyentini kamaytirish bo'yicha demak hozir 60-maktabda qo'shimcha bino qurilmoqda va xuddi shunday Qorasuvdagi 2 ta maktabimizda ham va u yoqda 83-maktab ham foydalanishga bu yildan boshlab xudo xolasa topshiriladi. O'sha kam kurslarini to'g'rilash ishlari ketyapti. Shu bilan 2 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan xudo xolasa maktablarimiz qolmaydi. Endi bog'chalarga to'xtaladigan bo'lsam, 361 ta ta'lim muassasalari, bog'cha maktabgacha ta'lim muassasalari mavjud. 101 tasi davlat, 40 tasi xususiy, 4 ta DXSH bog'chalarimiz bor va bugungi kunda qamrov 75.7% tashkil qilmoqda. Endi bu qamrovni biz kamida 85% ga chiqarishimiz kerak. Qator chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Bu yil mana shu 82-bog'cha foydalanishga topshirildi. Umuman xususiy bog'chalar ishga tushdi va mana shu 11 ta bog'chamizda kapital ta'mirlash va qayta qurish bo'yicha loyihalar tayyor. Xudo xolasa bu ham mana shu davlat rahbarimiz va administratsiya rahbari tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Hozir mablag' masalasi yechilishi bilan bu juda ham oldindan qurilgan va bugungi kunda ta'mirtalab holatga kelib qolgan bog'chalarimizda ham xudo xolasa ishlarni boshlaymiz. Endi bularga hisob-kitob qilingan 163 milliarddan ortiqroq mablag' sarflanadi va qo'shimcha 1,5 mingga yaqin qo'shimcha o'sha o'rinlar tashkil qilinadi. Chunki har bitta bog'chani ayrimlari qo'shimcha quriladi, ayrimlari sohasida demak barcha manbalar hisobidan bu yil 3.5 trillion so'mlik moliyaviy resurslar ajratilgan. Hurmatli Prezidentimizning 392-sonli qaroriga asosan Turkiston va M39 ko'chalarini bog'lovchi Samarqand shahridagi Xisrav yo'lini ta'mirlash. Bilasizlar, mana shu juda ham o'sha Samarqand tuman hududidan o'tardi.
ishlari boshlangan va Darg'om kanali ustida ko'prik, avtobus o'sha ko'prik nima sifatsiz bo'lganligi uchun, ya'ni talablarga javob bermagani uchun avtobus qo'ya olmasdik. Hozir bu ko'prik ishlari ham boshlangan, qariyb 70% ishlar bitgan. Bu nimalarga yo'nalishga 20 milliard so'm mablag' yo'naltirilmoqda. Shuningdek, Prezidentimiz 393-sonli qaroriga asosan 39 ta ijtimoiy soha obyektlarida 431 milliard so'mlik loyihalar amalga oshirilishi boshlangan. Maktab, bog'cha, sog'liqni saqlash muassasalari bor. Endi bularga nomma-nom to'xtalib o'tirmayman. Bu masalalarda ayrimlarida shu orqaga qolish holatlari bor. Ishchi guruh qilib joylarda buni ishlarni jadallashtirish bo'yicha choralarni ko'ryapmiz. Belgilangan muddatda foydalanishga qabul qilinishini ta'minlaymiz. Endi o'sha Abu Dhabi taraqqiyot jamg'armasi orqali bilasizlar, shahrimizda Gagarin, Amir Temur ko'chalari asfaltlar bo'ldi, tunnellar qurildi, hozir ham davom etmoqda. Mana shu ko'prik, ikkita ko'prik qurilishi davom etmoqda. Bundan tashqari suv inshootlari yangilanib, katta-katta o'sha 1965-70-yilda qurilgan katta-katta magistral suvlar ham almashtirildi va jarayonlar davom etmoqda. Elektr, tabiiy gaz masalasini yaxshilash bo'yicha ham qator ishlar amalga oshirildi, lekin bu sohada hali qiladigan ishlarimiz bor. Kuz va qish mavsumiga tayyorgarlikni kuchaytirgan holda mana shu o'tgan yil va bu yil anomal issiqda kuzatilgan kamchiliklar, avariyalarni qishda takrorlanmasligi bo'yicha qator ishlarni kuchaytirgan holda amalga oshirib borishimiz shart, tegishli tashkilotlar bilan birgalikda. Endi yana qo'shimcha bilasizlar, mana shu Ali Qushchi, Tong ko'chasi, Sulaymon Buxoriy ko'chalarida bugungi kunda yo'l infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Bugun Tong ko'cha yakunlandi. Hozir peshma-pesh Ali Qushchi va Sulaymon Buxoriy ko'chalari ham bir hafta 10 kunda to'liq ishlar yakuniga yetkaziladi. Ko'p qavatli turar joylarda kuz-qish mavsumiga tayyorlash bo'yicha dastur belgilab olingan. 1300 kvadrat metr tom bu dasturda belgilangan, lekin bundan ko'prog'ini qilishimiz kerak. Hozir aholi bilan murojaatlarda juda ham ko'p masalalar chiqyapti. Boshqaruv servis kompaniyalar ishini kamida 2-3 barobarga kuchaytirmasak, biz mana shu aholini qiynab kelayotgan muammoni to'liq yechish imkoniyatiga ega bo'lmaymiz. Demak, qisqaroq men harakat qildim axborot berishda. So'zim yakunida, hurmatli deputatlar, Prezidentimizni topshirig'i bilan va Prezidentimizni mana shu oxirgi tashriflarida boshqa viloyatlarga borganda aholi xonadonlari umuman mana shu obodonchilik bo'yicha bildirilgan e'tirozlaridan kelib chiqib, dolzarb 40 kunlik e'lon qilingan, ko'pchilik xabari bor. Mana shu dolzarb 40 kunlik bo'yicha biz 16-iyuldan boshlandi bu. Har bir mahallaga bittadan shahar hokimligi, shahar tashkilotlarini vakillarini ham biriktirib chiqdik. 4 ta sektorga bo'lib olgan holda sektor rahbarlari ham barcha bilan birgalikda xalqimiz va mana shu mahalla yettiligi, nuroniylar bilan birgalikda 6 dan ertalab ko'chada ish boshlanish jarayoni boshlangan, lekin hammani ham birday uyg'otib olyapmiz deb ayta olmaymiz. Mana bizda mahalla raisimiz ham deputatimiz bor. Qiyin bo'lyapti ko'pchilik, chunki chiqib qolganmiz. Hashardan, o'zini uyini orqasini tozalash, to'g'rilashdan. Mana bitta ikkita hokimlar o'sha aholi xonadoniga kirib sal e'tiroz qilinganligi ijtimoiy tarmoqda juda ham keng muhokamaga sabab bo'lmoqda. Maqsad aslida oilani so'z bo'lsin, bizni shahrimizda ham shunaqangi aholilar bor. Oshxonasi bilan qo'pol qilib aytsam, o'sha hovlisiga yaqinroq joyda holat bir xil. Bitta ikkita xonadonda borligi mahallani qochiradi. Mahallalarda
mahallasi mana hozir bitta misol qilib aytaman. To'liq mana shu nuroniylarimiz bilan bir ikkita uchta shahar hokimligidan mas'ul qo'yganmiz. Birlashdi, hammani mana shu ko'cha savdosini ham bartaraf qilyapti, qurilmasini ham bartaraf qilyapti. Odam o'tishga joy yo'q. Ha, mahalla raisi bilan qatorroq gapirsam o'shanda xafa bo'ldim. Mayli, ariza yozib ketdi, ishlamasa ishlamasin, ishlaydigan bitta fidoyi topiladi. Lekin qilsa bo'lar ekan. Boshqa mahallalarimizda ham o'tiring, rahmat. Boshqa mahallalarimizda ham mana shu borganda ertalab o'sha dumaloq video tashlashni joriy qilganmiz. Mahallaga borsa mahalla yo'q. Mahallada o'g'irlab ketadigan narsa bo'lmasa, ko'chada hasharga chiqqan bo'lsangiz ham mahallani ochib, hovlini sipirib qo'ying deyapmiz-da, suv sepib qo'ying. Mahalladan o'zi namuna olinadi. Yo'q. Mahalla yettiligi namuna bo'lsin, uyini orqasi toza bo'lsin, rayhon ekilgan bo'lsin, namashom gul ekilgan bo'lsin, gultoji xo'roz ekilgan bo'lsin, yo'q. Hammasi ham emas lekin. Shu men bekorga aytmayapman, foydalanib hurmatli deputatlarimiz ham hozir mana har kun o'zini saylovchilari bilan ketma-ket tinmasdan yuribdi, ko'rib turibmiz hammasini. O'sha borganda mana shu 40 kunlikka qaratiladigan e'tiborni ozgina kuchaytirish kerak. Chunki barchamiz bunga hozir e'tibor qilib yuribmiz. Sal kuchaytirmasak bo'lmaydi. Va bu jarayonlarda albatta inobatga olishimiz kerak. Eng asosiy rol mahalla raisida bo'ladi. Mahalla raislariga sharoit qilish uchun hozir moddiy texnika bazasini yaxshilashga instrumentlar ham qilib beryapti mahalla bo'limi tomonidan. O'sha o'zini samarasi bor ishlashda ozroq o'rgatib va qo'shimcha agar kimga kerak bo'lsa sement deydimi, ohak, emulsiya deydimi, uni ham baholi qudrat tashkil qilib berilyapti. Mahallaga va yaqiniga rayhon ekib, rayhon ko'chatlarigacha tarqatildi. Menimcha hamma oldi shekilli. Nosir aka Mavlon. 100 mingga yaqin, mana shu 100 ming ham uskunalardan tarqatildi. Rahmat. Katta rahmat. Mavlon aka Rasulov mahalla bo'limi o'sha boshlig'i vazifasida faoliyatini yurityapti. Ko'pchilik xabari bor. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham nazarcheniyasi chiqdi nimada. Katta rahmat o'tiring. Va o'sha mahalla asosiy rol mahalla raisida bo'lish kerak degan talabimizni hozir o'sha Mavlonov bilan birgalikda xudo xolasa amalga oshiryapmiz. Tepasiga yetib borsak ish ketyapti-da. Hozir bitta mahallamizda endi mayli, men sal nima bo'lsin, keyingilarida xudo xolasa buni axborotini beramiz. Prokurorimiz bosh bo'lib bitta mahallada to'liq hamma yog'ini joy-joyiga qo'yib beryapti. Ichki ishlar, sog'liq, hamma bitta mahallani olib obodonlashtirishdan tortib to xavfsiz mahallagacha bo'lgan loyihani boshlagan. Biz keyingi hisobotlarimizda xudo xolasa buni sizlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Hurmatli deputatlar, qisqacha axborotim shundan iborat. Biz asosiy mana shu yilni boshida sizlarga bergan axborotimiz va oldimizga qo'ygan rejalarimizdan kelib chiqib, birinchi navbatda yil yakuni bilan yuqori o'sish sur'atini ta'minlash chora-tadbirlarini ko'ramiz va albatta mana shu shahrimiz uchun qulay sharoit yaratish va eng asosiy ishsizlikni bartaraf qilish va kambag'allikdan xoli hududga aylantirish bo'yicha o'zim shahar hokimligi sektor rahbarlari bilan qattiq o'sha ishlarni davom ettirgan holda vazifalarni so'zsiz ijrosini ta'minlaymiz. Savollar bo'lsa marhamat, qisqacha axborotim shundan iborat edi. Marhamat, savollar bor? Marhamat. Assalomu alaykum. Birinchi nimadan ko'rsatdi, ular bo'yicha birinchilik bu albatta hammamizning faxrimiz. Iqtisodiy sohaga aytildi, ijtimoiy soha aytildi. Bizlarni o'sha
shaharlarni nimasiga bo'lsak, ko'pchilikka hozir muammo tug'dirayotgan sog'liqni saqlash tizimidagi holatda bu deganiki mana bizlar tez tibbiy shoshilinch masalasi ishimizdan takrorlandi. Shu bilan muammo qaysi darajada hal qilindi buni ham nimasi va bu yerda yana bitta narsa o'sha poliklinikalarni faoliyati bo'yicha menimcha bu o'sha sog'liqni saqlash bilan birgalikda xizmat qilishimiz kerak, chunki ba'zi bir poliklinikalarga imkoniyat juda ham katta, ba'zi poliklinikalarga imkoniyat chegaralangan. Ya'ni bu yangi tizimga o'tib o'sha bo'yicha Demak tizimiga bo'lyapmiz. Ba'zilariga rentgen bor, UZI apparati bor, lekin aholi soni jihatdan nisbatan kam. Ba'zi joylarga bo'lyapmiz, bu narsalar mavjud emas, lekin talab katta. Shu bo'yicha menimcha bir tahlil qilsa keyingi nimalarga. Keyin yana bitta narsa, bizlarni shahrimizni nufuzni, turistlarni ham, bizlarni salohiyatimizni ham oshiradigan bu madaniyat sohasida. Madaniyat sohasi har doim amal qilinmaydi. Bizlarni qiziqtiradigan narsa, biz qayerga bo'lsak, bu yerga o'sha katta mablag' sarflaydigan odamlar, demak savodli odamlar bo'ladi-da. Ma'rifatdan uzoq odamlar bo'lmaydi. Bilimli odamlar. Bilimli odamlarga bizlarni o'sha salohiyatimiz qiziq. Bu bizlarni salohiyatimiz ko'rsatadigan mana shunaqa tarixiy binolar qatorida muzey masalasi. O'sha yoki masalan o'sha Ulug'bek observatoriyasiga o'xshagan ilmiy nimalar, laboratoriyalarda shu so'ramoqchi edim, yangi muzey qurish rejasi bormi? Va hozir Ali Qushchi haqida gapirdik, bizlar manga bo'lsa masalan o'sha ko'pchilikni bir jamoatchilik fikrini olish kerak. Ali Qushchini masalan xizmati juda ham katta, chunki aynan Samarqanddan Turkiyaga bizlarni fizika, matematika bo'yicha, astronomiya bo'yicha eng katta yutuqlarimizni olib borib, bu yerda qarab 3-4 asr darslik sifatida ular foydalanadi. Keyin o'sha Kopernik boshqalar buni qayta ishlagan. Kepler endi men demoqchimanki, Ali Qushchiga o'xshagan shunaqa yangi bir nimalarimizga nima deydi, xotira sifatida bir haykalni qo'yish kerak. Chunki o'sha haykal kim, bu nima degan savolga yosh avvaldan o'rganadi-da. Joylarda bo'lsa agar bu yer masalan yangi mana bizlar endi o'zimizdan kashf qildik, oxirgi 4-5 yilda yaxshiroq yalantirish bahodir. Bu ham masalan xizmatimiz ham katta. O'shanga masalan shunaqa bir tarixiy shaxslarimizga bitta bir maydonda yoki o'sha ko'chasini nimasiga ham agar shunaqa xotirnomasi qo'yilsa, o'ylaymanki bu ham kelgan turistlarga qiziq bo'ladi. Bizlarni o'sha tarixiy salohiyatimizni, o'tmishimizdagi ajdodlarimizga ma'lumot beriladi. Katta rahmat. Mana shu muhim masalalar bo'yicha to'xtaldingiz. Endi sog'liqni saqlash bo'yicha shahrimiz eksperiment, ya'ni eksperiment emas, nima deydi? Tajriba sinov tariqasida o'tkazib, birinchilardan bo'lib, hozir barcha hududga joriy qilingan, to'liq raqamlashtirish joriy qilindi va to'g'ri aytyapsiz, buni o'sha sog'liqni saqlashda hozir dastlabki taqsimoti bo'yicha qayerlarda mana shu chuqurlashtirilgan deymizmi yoki o'sha ko'rikdan o'tkazadigan uskunalar bo'lishi kerak, qayerlarda bo'lmasligi kerak. Buni hammasi hisob kitobi olingan va mana shu taqsimotda balki bir o'zgartirish kiritish kerakdir. Buni bitta yana biz sog'liqni saqlash bilan birgalikda ko'ramiz. Fikringizda jon bor. Mana shu men yana o'sha Ko'l mahallasiga to'xtayman. Ko'l mahallada demak shundoq mahallani orqasida poliklinika bor. Va ko'cha bor. Ko'chani bu tarafi Bekxo mahallasi. Bekxo mahallasi ikkinchi poliklinikaga qarar ekan. Men bilmayman-da, bilmagandim. Bekxo mahallamizda ham 5000 ga yaqin fuqaro yashaydi. Poliklinika Bekxo mahallani eng uzoq hududi, o'tiring rahmat. Eng uzoq hududi poliklinikani. Boringki 1 kilometr yoki 1,5 kilometr chiqadi-da, eng uzoq hududi. Eng yaqini 200 metr. O'sha nimadagi poliklinika necha edi u? 17-chi poliklinikamiz, o'tiring. 17 ga. Va bizning imkoniyatimiz bor deb bu poliklinika aytyapti. Ko'p keladi, manda aytmaydi, odamlar norozi bo'ladi deyapti. Ular ikkinchi poliklinika. Ikkinchi poliklinika Bekxo mahallasi, endi bu yoqdan kelsak bir 3-4 kilometr, necha kilometr? 7 kilometr ekan. Agar mana shuni bu yoqqa olsak degan taklif bo'lyapti-da, bu bitta qaraganda turib aholiga qulaylik nuqtai nazaridan to'g'ri bo'lsa kerak degan fikr tug'ildi.
Endi biz buni nima bilan sog'liqni saqlash bilan mana ijtimoiy o'rinbosari ham birgalikda ishlab taklifni beradi. Bitta emas, boshqasini ham. Keyin mana shu hozir qayerda rentgen nimalar bo'lishi kerakligini ham balki bir ko'rib chiqishimiz kerakdir. Tizim bor. Tizimda yangi tizim kiritilganligi, ya'ni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik, qon analizlari hammasi boshqa davlatlar tajribasidan o'tib, nima deydi, aholi uchun bu muhimda to'g'ri diagnoz qo'yish. Shunga kelyapmiz. Mana qon analizi ham markazlashgan holda bo'lyapti, laboratoriya to'g'rimi? Hozir qurilish ham boshlandi, yangi nimasini, binosini. Buni bitta ko'rib chiqib, bir sog'liqni saqlashga aytamiz, bir hisoboti bilan aynan mana shu tizim bo'yicha bizga axborot beradi, mana shu deputatlarimizga, sessiyaga. Kelishdikmi? Lekin bir inobatga olib, bir tahliliy ma'lumot menga olib kiringlar. Aynan hozir aytgan nimam, yaxshi Bahodir aka mana esga soldi menga. Xuddi shu BXKga o'xshagan bir xillari bor. Poliklinikamizga sig'maydi, ololmaymiz, olishni xohlasak ham. Lekin hozirgi aytgan nimamizda bo'l imkoniyati bor ekan. Bu bitta keyin hozir fursatdan foydalanib birdan rahmat o'tiring, siz yozib qo'ying. O'sha bitta xususiy tibbiy Farhod yoziladi. Nima tibbiy diagnostika markazi bor ekan. Faoliyatida yuritishda sal qiynalgan, xullas kalom o'sha sotuvga qo'yilgan ekan. Juda ham mana shu bizning rejamiz bor, 12 tani to'liq bir nima qilish, yangilash bo'yicha. Taklifini tayyorlashimiz kerak, balki o'sha bo'lib o'tkazish bo'yicha ham agar shuni olib bersak, yaxshi bitta taklif aytildi. Shuni prarabotkasini qilib olib kirasiz. Rahmat o'tiring. Endi madaniy soha bo'yicha ham to'g'ri aytyapsiz. Mana shu hurmatli prezidentimizning madaniyat soha vakillari bilan uchrashuvdan keyin bir ko'tarildik, qo'zg'aldik hammamizni. Yana ishlarimizni kuchaytirish zarurati bugungi kunda paydo bo'lgan. Biz hozir o'sha madaniyat bo'limlarimiz bilan harakat qilyapmiz. U kichkina yo'nalishdagi ishlarimiz. Lekin o'sha Ali Qushchi deb aytdingiz yoki mana shu umuman allomalarimiz hammasini maydonini qilish yaxshi fikr bu. Juda ham zo'r fikr. Bu endi bir juda ham bir katta o'ylanib, olimlarimiz bilan, tarixchilarimiz bilan maslahat qilib qiladigan loyiha bo'lishi kerak. Muzey quriladi. Juda ham katta, mana shu O'rta Osiyoda eng katta muzey, xudo xolasa, mana shu Chashma kanalining oldida loyihalari prarabotka bo'lyapti. O'zbekiston tarixi va madaniyat muzeyi. Buni qanaqadir nomi Buyuk Ipak yo'lidagi katta muzey bo'ladi, xudo xolasa. Umumiy maydoni qariyb 10 gektar tashkil qiladi. Hozir bir qismi o'zimizga bor, bir qismi endi baribir majbur bo'lamiz. Qonunda belgilangan tartibda snos qilishga, lekin muzey uchun chiroyli bir joyda hammasini joy-joyiga qo'yamiz. Muzey bo'ladi. Kichkina muzeylarni yaratish ham bu ustuvor vazifa hisoblanadi. Eng ko'p turist boradigan joylarda mana shunga kichkina muzeylarga ham e'tibor juda ham katta qaratilgan. Buni hozir Madaniy meros agentligi bilan va turizm qo'mitasi bilan ishlayapmiz bu yo'nalishda. Eng ko'p muzey mana shu bosh vazir kelganlarida qaysi davlatda deganda men javob bera olmaganman. Samarqand shahar hokimi bildirish kelganda, biz bu hozir qaysi davlat degan bo'lsak hammamiz o'ylayapmiz. Kichkina muzeylar soni bo'yicha eng nima bu Milan ekan Italiya. Shu aholini undaydi. Yo'q afsonadan ular muzeyga aylantiryapti. Bizda bor narsalarimizni to'g'ri aytyapsiz, hali ko'rsatib bera olmadik. Ali Qushchiga men nima qilaman? Yaqinda mana shu birinchi o'rinbosarimiz o'zi matematikda bu ham o'sha taklifda aytdi. Shu Ali Qushchi ko'chamizni rahmat o'tiring. Ali Qushchi ko'chani hozir to'liq piyodalar uchun qulay bir sayr qiladigan ko'chaga aylantirish bo'yicha loyihani qariyb yakuni bo'ldi, adashmasam. O'sha joyda trotuar, irrigatsiya, osveshение, bolalar maydonchasi, skameykalar, hamma nimani qilamiz. Parijlik ko'chasi deymiz, Sagdiyanada. Xudo xolasa, shunda bular aytdi, shu Ali Qushchi bitta ramziy darvoza, keyin yonidan bitta buyistmi, shunaqa narsa bir qilaylik. Mana shu odamlarimiz bilmaydi ko'p debdan nihoyat to'g'ri fikrda aytganda, mana bugun siz mana shu fikrda tasdig'ini qilyapsiz. Xudo xolasa, mana shu ko'chada yaxshi bitta joyda ham tanlaymiz, balki mahallamizdan birorta burchak qilamizmi, o'sha Ali Qushchi faoliyatini yoritish bo'yicha bir innovatsion
kabinet deymiz, muzey deyolmayman chunki joy nimaroq, lekin hozir mana ko'p joyda qilinyapti. Yangi yondashuv bo'yicha mayli shu maktab, o'sha hududdagi maktablarni bolalarini olib borishdan boshlaylik. Anchagina o'zi odamlarga singdirib boramiz. Rahmat. Katta rahmat. Aytgan takliflaringizni inobatga olamiz. Marhamat. Marhamat, yana savollar bormi? Savollar bo'lmasa, Fazliddin Karimovich, katta rahmat sizga. Rahmat. Mazkur masala bo'yicha so'z mahalliy budjet, tadbirkorlikni rivojlantirish va iqtisodiy islohotlar bo'yicha doimiy komissiya raisi Kabilov Zafar Ahtamovichga beriladi. Marhamat. 20 minut beradi, 15 minut vaqtlarni o'g'irlab. Assalomu alaykum, hurmatli rais, hurmatli Fazliddin Karimovich. Samarqand shahar hokimi Umarovning joriy yilning birinchi yarim yillik yakunlari bo'yicha Samarqand shahrini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida hisoboti doimiy komissiya tomonidan atroflicha ko'rib chiqildi. Doimiy komissiya tomonidan joriy yilning birinchi yarim yilligida sanoat ishlab chiqarishni, xizmatlar, chakana savdo, qurilish, mahalliy byudjet daromadlari, investitsiyalar, eksport, turizm hamda aholi bandligini ta'minlash borasida erishilgan natijalar, shuningdek hududlarda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari ijobiy baholandi. Shu bilan birga ayrim mahallalarda muhandislik kommunikatsiyasi infratuzilmasini yanada yaxshilash, ma'muriy kreditning ulushini kamaytirish, investitsiya loyihalarini belgilangan muddatlarga yakunlash, eksport hajmini oshirish, yangi ish o'rinlarini yaratish hamda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ishlarni yanada jadallashtirish zarurligi ta'kidlandi. Xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining mahalliy byudjet, iqtisodiy islohotni amalga oshirish, investitsiya va tadbirkorlikni rivojlantirish masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi tomonidan mazkur masala atroflicha muhokama qilinib, komissiya a'zolarining taklif va mulohazalarini inobatga olindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan hisobot hamda qaror loyihasi ko'rib chiqilib, unda belgilangan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Yuqoridan inobatga olib, mazkur hisobot hamda qaror loyihasini puxta ishlab chiqilgan bo'lib, tasdiqlash maqsadida deb hisoblanadi. Bo'lsam tugadi. Rahmat. Hurmatli deputatlar, mazkur masala bo'yicha Zafar aka, rahmat. Mazkur masala bo'yicha qaror loyihasilarga tarqatilgan, bildirilgan fikrlar, mulohazalar va berilgan takliflarni qo'shgan holatda ushbu qaror loyihasini tasdiqlasin degan deputatlar qo'l ko'tarib tasdiqlab berishlarini so'raymiz. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Kun tartibidagi ikkinchi masala. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 14-martdagi respublikadagi kriminogen vaziyatni kundalik tahlil qilish faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risida PQ 111 son qarori ijrosi yuzasidan shahar prokurori Normatovning 2026-yilning 2-chorak yakuni bo'yicha amalga oshirilgan ishlar to'g'risida axboroti. Ushbu masala bo'yicha so'z shahar prokurori Normatov Baxtiyor Ismatullovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli Zaynab Abduvaliyevich. Yo'q, qo'shimchalarimiz yo'q, o'sha bergan hisobotimiz. Marhamat, hurmatli deputatlar, kimda qanaqa takliflar bor? Savol-javob qisqiga o'tsak bo'ladi? Marhamat. Savollar bormi? Marhamat. Birinchidan shu viloyatlarda o'zimizga shartli rahmat aytamiz. Sizlarni Rahmat. yangi bino qurildi. Shu yangi bino bahonasida bizni ko'cha ancha bo'ldi. Bizlarni beradigan savolimiz o'sha aholini orasida eng ko'p tarqalayotgan o'sha kiber jinoyat bo'lyapti. Kiber jinoyatni ikki xil turi bo'lyapti. Bittasi bilib, ikkinchisi bilib degani endi mana shuncha ogohlantirilyapti. Ikkinchi tomoni uni akkauntini buzish o'zi boshqaradi. Uchun oldin shu xodimimizga savol berganda masalan, mani akkauntini buzib, mani nomimdan birovni axborotini, mablag' hisobidan bankni qilish, hujum qilish yoki bo'lmasa ekstremistik harakat amalga oshirsa, javobgar kim bo'ladi? Akkaunt buzganni lokatsiyasini ushlab bo'lmas ekan, u javobgar bo'ladimi yoki akkaunt buzishga bo'lgan o'sha shaxsmi? Yo'q, bu agar biror jinoyat sodir qiladigan bo'lsa, albatta har bir shaxs sodir qilgan harakat uchun javobgarlik tortiladi. Sodir qilmagan harakat uchun hech kim javobgarlik tortilishi mumkin emas.
o'sha shaxs sodir qilmaganligini isbotlab beradigan hozir mana ichki ishlar tizimida alohida kiber xavfsizlik bo'yicha boshqarma bor. Tezkor xodimidan tortib mutaxassis tergovchisigacha alohida. Bunisi agar sizni akkauntingizdan turib qanaqadir jinoyat sodir etilgan bo'lsa, akkauntingiz buzib kirilganligi haqida ma'lumot to'liq chiqarib beriladi, to'liq ma'lumot beriladi albatta. Keyin ikkinchi masala bor. Mana ichki ishlar tomonidan, barcha himoya qiluvchi organlar tomonidan ogohlantirish chiqishlari qilinyapti. Har bir oyda jinoyatchi ham to'xtab turgani yo'q, zamon zariligiga qarab rivojlanib boryapti. Jinoyatni yangi usullarini o'ylab topishga intilib borishyapti hamma jinoyatchilar ham. Har bir yangi jinoyat turi aniqlanganda birdaniga ijtimoiy tarmoqlarda mana shunaqa turi ko'payapti deb turib targ'ibot tadbirlari o'tkaziladi. Keyingisi hech qachon akkaunt egasini anonsiz, harakatsiz buzib kirish imkoniyati yo'q. Akkauntingizga buzib kirish uchun siz qaysidir ilovaga kirishingiz kerak. Kimgadir qaysi ma'lumotni berishingiz kerak, yo parollarni, kodni, SMS xabarni berishingiz kerak. Shu bermasdan turib o'zi jabrlanuvchilarning aksariyat qismi o'zini ehtiyotsizligi oqibatida kelib chiqadi. Unaqa foydalanuvchini xabarisiz buzib kirib, hakerlik hujumi qilib, ma'lumotlar olish, pul o'g'irlash va ma'lumot tarqatish holatlari viloyatimizda kuzatilgani yo'q shu bo'yicha. Barcha firibgarlik jinoyatlari, o'g'irlik jinoyatlari jabrlanuvchini o'zini e'tiborsizligi oqibatida sodir qilingan. Marhamat, yana savollar bormi? Zafar Ismatullayevich, katta rahmat sizga. Mazkur masala bo'yicha so'z korrupsiyaga qarshi kurash va xavfsizlik masalalari bo'yicha doimiy komissiya raisi Sultonov Baxtiyor Kamilovичga beriladi. Assalomu alaykum, hurmatli sessiya ishtirokchilari. Xalq deputatlari Samarqand shahar kengashi korrupsiyaga qarshi kurashish va xavfsizlik masalalari prokuror tomonidan taqdim etilgan 2026 yilning birinchi yarim yilligida shaharda qonuniylikni mustahkamlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini muhofaza qilish, jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida axboroti qoniqarli deb topildi. Yuqoridagilarni inobatga olib, mazkur axborot hamda qaror loyihasini tasdiqlash maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Hurmatli deputatlar, mazkur masala bo'yicha qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan, demak bildirilgan fikr va mulohazalar hamda takliflarni qo'shgan holda qaror loyihasini tasdiqlansin degan deputatlar qo'l ko'tarib ovoz berishingizni so'raymiz. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Kun tartibidagi 3-masala Samarqand shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i Sulaymonovning 2026 yilning birinchi yarim yillik yakuni bilan amalga oshirgan ishlar to'g'risidagi hisoboti. Demak, shu masala bo'yicha so'z shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i Sulaymonov Abdurasul Kamilxonovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli sessiya ishtirokchilari. Bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan mahallalarda jinoyatlarni oldini olishga katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Xususan, joriy yilning 5-yanvar kunidagi Respublika mahallalar xavfsiz muhitni yaratish yo'nalishida yaxlit manzilli ishlar tizimini joriy etishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi birinchi va PQ1 va 2-son qarorlar bilan bizga katta mas'uliyat hamda vazifalar yuklandi. Agar uzrdan deputatlarimizdan taklif tushyapti, bu tushundim. batafsil ko'rib chiqilgan ekan. Tushundim, bu ham ko'rib chiqilgan, ammo muhokama qilingan, xabarim bor, o'zlaringizga aniq qilingan. Lekin nima desangizlar, biz rozi, agar biz tayyor. Lekin bitta narsa aytish kerak, hurmatli deputatlar, ilgari birinchi chorak yakunida oldimizga reja qo'ygandik. Rejaga ko'z tegmasin, mana to'g'ri yo'ldan ketayotgan ekanmiz. Murojaatlar sonimiz ham kamayishiga, oldi olish mumkin bo'lgan jinoyatimizni 18 va 19% ga bo'ldi. Qariyb 19% ga kamayishga erishildi. Bu juda katta yutuq. 9 oylik yakuni bilan bundan da yaxshi
ko'rsatishlarga birgalikda bu tuman hokimimiz bosh hamma huquq muhofaza qiluvchi idoralar bilan birgalikda oldimizga niyat qilganmiz, reja qilganmiz. Agar shunga yetsak, Samarqand shahri xavfsiz va xoli hududga aylantirsak bo'ladi. Marhamat, savollar bormi? Marhamat. Mashina o'g'irlari juda shunga taklif berganlikki, esimizda ham bor, o'sha vaqtida shahar olib borganlarga oldini olish uchun qattiq jazo e'lon qilingan. Shundan keyin faqat hukumatda to'xtagan. Taklifni bermoqchiligi agar iloji bo'lsa, manimcha shuni qaytarish kerak, shunga o'xshash bir javobni qaytarish kerak, chunki haqiqatdan ko'p holatlar bo'lyapti. 6 oy davomida, rahmat savol uchun. 6 oy davomida o'tgan yil ham ikkita, bu yil ham ikkita transport vositasini olib qochish jinoyati sodir etilgan. Teng saqlangan, lekin to'g'ri aytyapsiz. Bu ikkita ham Samarqand shahriga yarashmaydi. Bu ko'p, lekin ana sanksiyasi haqiqatan ilgari kuchaytirilgandi. Bu berilgan imkoniyatlardan o'ziga fuqarolarimiz tegishli yengilliklar berilyapti. Qonunda o'zgarishlar bo'lyapti. U noto'g'ri o'ziga qabul qilyapti-da. Mana shunaqangi jinoyatlarga qo'l urishlar, murojaatlar ham hozirgi kunda murojaat bu bo'yicha juda ko'paydi. Sababi transport vositasini o'zi fuqaro oladi, ikkinchi shaxsga o'zi gaplashadi, unga arendaga beradi. U fuqaro pulini bermaydi yoki turli xil kelishuv asosida bergan bo'ladi. Bermagandan keyin u transport vositasini o'g'irlab ketdi degan murojaat bilan bizga murojaatlar ham ko'paygan. Sabab borda, agar mo'llikka qilib mashinamni berganida ham ijara pulini bermayapti, topolmayapman desa cho'ziladi. Uchastkoy sudda bo'ladi, ijroda bo'ladi, boshqada bo'ladi, ketidan yurish kerak. Bundan ko'ra mashinamni o'g'irladi deydi, hamma xuddi shunday. Marhamat, Abbos aka, marhamat. Samarqandda xavfsiz polislar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha alohida turizm politsiyasi ham joriy qilingan. Mana shu bo'yicha mana shu turizm politsiyasida faoliyatda menimcha o'sha turizm sohasida vakil sifatida o'sha turizm rivojlangan shaharlarda bo'lgan mutaxassis sifatida ozroq faoliyatini qilib chiqish kerak degan fikrdaman. Nimagaki rivojlangan davlatlarda bir kun ikki kunda yetib keladigan holat. Nechta rivojlangan davlatlarga borib turamiz, ko'rmaysiz politsiya. Lekin nimadir jinoyat qilsa bir minutda yoningizda bo'ladi. Menimcha mana shu narsani ham, mana shu rejimni ham endi bir ko'rib chiqsak bo'ladi. Bizlar o'zimizni oldimizda ham mana shu xavfsiz turizm politsiyasi orqasidan, mana sizlardan holatlar orqasidan jinoyat qilsa topib oladi, yetib keladigan uncha o'zi mashaqqatlar bo'ldi. Rahmat, juda aktual masalani ko'tardingiz. Savolingiz uchun rahmat. Mana lekin bu turizm boshqarmasi to'g'ridan-to'g'ri viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga bo'ysunadi. Lekin Samarqand shahrida tarixiy obidalarga hammasida turizm xizmat olib boradi. To'g'ri, hozir jinoyatni oldini olish uchun bizlar dislokatsiya asosida naryadlarni shunday ko'rinadigan joyga qo'yganmiz. Lekin misollar bor. Hozir terrorizm rivojlangan davlatlarda ham terrorizm qayerda bo'lyapti desa, jamoat joylarida ochiqdan ochiq transport vositasini boshqarib borib, hozir oldingidek yo'nalishini o'zgartirgan. Agar o'shaga naryad qo'ymaydigan bo'lsak, mana misollar bo'ldi, boshqa davlatlarda ko'rdingizlar, hammalar ijtimoiy tarmoqlarda ham. Shuni Al-Buxoriy misolida aytaman, yaqinda prezentatsiya qilganimizda xodim ko'rinmaydigan qilmoqchi bo'ldik birinchi. Qarasak 100 mingga yaqin aholi kelish boshladi. Tekshirib kirgizmasak bo'lmaydigan bo'ldi. Bu respublika rahbarlariga axborot berildi. Keyin yana kuchaytirdik, naryad qo'yishga majbur bo'ldik. Yana bitta misol aytaman sizga. Yaqinda bir tanishimiz rivojlangan davlat Angliyaga borib keldi.
aytdi menga. Ming rahmat o'zimizni respublikamizda tashkil qilingan xavfsizlikka. Nimaga unday deyapsiz? Angliyaga chiqdik, birinchi kun chiqdik. Politsiya kelib turib aytdi. Mana siz aytgan kamera hamma narsa bor. Agar barsetka bilan chiqqan bo'lsangiz, barsetkangizni so'rasa berib oling. Bizda unaqa narsa yo'q. Bu degani keyin ko'chaga chiqqanlar qo'rqib qolgan. Ko'chaga bemalol chiqib yurgani barsetka bilan keldimi, so'radimi, berib yuboring dedi. Men keyin buni taqqosladik o'zimizga. Bizda bironta turistga nisbatan 6 oy davomida biron bir jinoyat sodir etilmagan. Mayli, hozir yomon ko'rinar balkim, lekin hozirgi kunda o'sha xavfsizlikni ta'minlash uchun profilaktika ishlarini olib borish uchun o'sha xodimlarni qo'ymasak, bu ham to'g'ri kelmaydi. Bo'ldi, uni aytaman. Desak ko'rib chiqamiz buni, ko'rib chiqamiz. Tushundim. Qo'shimcha qilaman, ruxsat bersangiz. Bu migalkani balki sal jozibadorlikni oshirib yoqib qo'yish kerak. Hozir qilayotgan nimagaki hamma davlatlar har xil shart amal qiladi. Shunday. Bizni mana shu Yevropa bilan yoki boshqa davlatlar bilan taqqoslashgan mentalitet yaqinroq davlatlar bilan ham ko'rsak bo'ladi. Bu narsa borligi ham kerak. Mana shu hurmatli prezidentimiz 23-yil avgust oyida kelganda jinoyatchilik uchun juda ham qat'iy e'tiroz qilgan Samarqandda. Bitta jinoyat bo'lsa turist qayerdan keladi? Samarqandni boqishni istoshligi nima deb juda qattiq nima bo'lgan. Bosh prokuror, ichki ishlar vaziri, milliy gvardiya qo'mondoni hamma kelib, mana shu yerda qolasan deganlar, hop, nima ishlab chiqqan o'shanda. Dunyo tajribasi bor, davlat rahbarimizga prezentatsiya qilib, qayerda nima bo'ladi. Prezident shunday aytganki, nimaga mana shu Registonda, Toshkent ko'chasida nima vishka yo'q? Nimaga vishkani ustidan chiqib, o'sha tepasi yonib turib, nimaga forma kiygan o'tirmaydi? Chunki bizda bor mentalitet. Formani kiyganni ko'rsak, fuqaro bo'lamiz. Bu narsa boshqa davlatda ham bor. Mana hozir bular aytdi, biz ham o'sha xorijiy davlatlarga borsak ko'proq kunduzi bilan boramiz, lekin piyoda yurishga harakat qilamiz. Piyoda yurganda endi yo'lakdan restoran, 24 litgacha har xil narsa chiqadi. O'sha joyda mototsiklni qo'yib, yoqib qo'yadi. Men e'tibor qilganman hozir. Haqiqatda to'g'riligiga o'zim guvoh bo'lganman. Odam sergak tortadi. O'zimiz ham ha qilib gaplashib ketayotgan bo'lsa, shunday qaraysiz, akkuratni bo'lishga harakat qilamiz. Qolaversa qolganlar. Bu bir, ikkinchisi e'tibor qilsangiz, mana o'zimiz uchun kerak. Keyin odam narsa so'ramoqchi bo'lsa, o'sha joyda borib turistik politsiyaga murojaat qiladi. Tilni biladi, o'sha joylarga yo'l ko'rsatadi. Ozgina ishonchli shaxs borligini biladi. Kimdan so'rashdi? Kelgan bo'lsa borib so'raymizmi? Bu talab bor. Va boyagi kimgadir restoranlarda oldida boshqa joyda unaqa bo'lmasin, turistlarga negativni nima deydi. Bu har xil toifadagi turist keladi. Ozgina o'yin qaroqni yaxshi ko'radigan turistlarimizga yoqmaydi. U sabab yozishni boshlaydi. Lekin intizomli turistlarimiz, xavfsizligi hamma narsadan muhimroq deb hisoblaydigan turistlarimiz va bizni eng boyagi xavfsiz shahar top 10 talikgacha kirdik. Turistlarga taklif qilinadigan xavfsiz hudud sifatida. Bekordan bekor bo'lmaydi, mana shular kerak. Shuning uchun mana shu takliflar ko'tarilayotganda yoki sizni ham o'zingizni kontingentingiz doirasida muhokama qilinayotganda mana shu tomonlarni e'tiborga olish maqsadga muvofiq. Mana hozir to'g'ri masalani ko'tardingiz. Mana shunaqangi munosabat bor. Ayrimlari bor, mana erkaklik basseyn degan 24 soat ishlaydigan mashina puli bor. Kerak u, ishlatishimiz kerak. Lekin mana shu 11 dan keyin qanaqa tartib qoida bo'lsa, o'sha doirasida ishlasin. Agar o'sha atrofda ichki ishlar yursa, o'sha atrofimiz tinchroq bo'ladi. Shunday. Ichkariga kirgandan keyin ichkarining xavfsizligi oldinroq o'zlari bilan ta'minlab turadi. Bittalar sal bir-biriga qattiqroq gapiradigan bo'lsa, ichkarida pasaytirib qo'yadi. Va pasaymaydigan bo'lsa, bor tashqariga chiqadi. Ichkarida dedi, masala bo'lmasin dedi o'z narxini. Tashqariga chiqadi. Tashqarida agar mana shu hududda bizni PPSimizni ko'rsa, 2 minut 3 minutda keladigan
tepasigacha masala yechilib bo'ladida. Ko'radi-yu, ana ular ichkaridan ko'ra intizomliroq bo'lib qoladi. Bu kerak shunaqa. Men shunaqa deb men hisoblamayman. Bu mana shu jarayonlarda qatnashganmiz. Nima uchun ham muhimligi. Sirena qo'yilib, bir mana shu sirenani chalib qo'yish kerak, sergak bo'lish uchun degan nimalar bo'lgan o'shanda topilib. Shunday. Bu bekordan bekor emas, bu shunday degan takliflarda. Rahmat. Marhamat, Baxtiyor Kamovich. Azimdagi shu taklif bor edi, bizlarning ikkinchi chaqiriq deputatlari, birinchi chaqiriq deputatlar situatsion markazga olib borib bitta ko'rsatsa, ishxonaga o'rgansa degan doimimizda taklif tushirdi deputatlarimizdan. O'zidagi yangi Zaynidin aka. qarshi bo'limda ishxonalarni yuzaki o'rgansa. Bo'ldi, masala yo'q. Bir o'zlaringizga ma'qul ishlaringizga xalaqit qilmaydigan vaqtlar kunini aytsangizlar, men boshqani so'rayman, olib borib o'sha qalqon dasturini qanday ish olib borishini bemalol tanishtiramiz. Yaxshi, rahmat. Faqat o'zingiz kunini bir kun oldin menga aytsangizlar, falon kuni, falon soatga vaqtimiz bo'lsangizlar, men tashkil qilib beraman. Kelishib aytamiz. Ha, reja bilan aniq qilib olsangizlar, aytsangizlar tashkil qilib beraman. Masala yo'q. Kelishib aytamiz. Rahmat. deputatlar bilan. Aha. Rahmat. Mana tilamchilik deymiz, oddiy o'zimiz tilimizda tilamchilikka qarshi kurashish bo'yicha bu huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan birgalikda hamkorlikda ishlayapmiz. Viloyat prokurorimiz doimiy nazoratida bu. Samarqand shahrida tarixiy obidalar, o'sha siz aytgandek odamlar yuradigan joylarda, bozorlarda tilamchilik bilan shug'ullanuvchi shaxslar ko'paygan edi, lekin unga qarshi kurashyapmiz. Har kuni kunlik kurashamiz. Nima qilyapmiz? Ichki ishlar bo'limlariga dastavleniya qilyapmiz. Hammasiga ma'muriy javobgarlik bo'yicha agar tushmagan bo'lsa yil davomida ma'muriy javobgarlik tortilyapti. Voyaga yetmaganlar markaziga olib borib dastavleniya topshiryapmiz. Jinoiy javobgarlikka tortish holati ham bo'lgan, o'tkazyapmiz. Lekin buni nima deydi? Sanksiyasi buni yaxshi savol berdilar. Sanksiyasida jarima ko'rsatilgan, ikkinchi marta yil davomida boradigan bo'lsa jinoyat belgilangan. Ayol kishi, ko'p bilasizlar, ayol kishi beremenlik, qo'lida 2-3 ta farzandi bilan har kim noto'g'ri tushunchaga bormasligi kerak. Hurmatli deputatlar, sizdan iltimos qilaman. Xodimni olib borib qo'yib yuboryapti degan fikrim yo'q emas. Xodim bolasi bor, qo'lida 2 ta, qornida ham bitta bolasi bor. Uni endi ichki ishlar bo'limida ushlab o'tirib bo'lmaydi. To'g'ri, chora ko'rilyapti, protokol qilinyapti, lekin ana shu joyda sal anonsi bor. Endi taklif berganmiz sanksiyasini kuchaytirish bo'yicha. Bu yangi O'zbekistonimizga yarashmaydigan holatlar chiqib, rahbarlar o'tadi, chorrahada chiqadi, oynasini taqillatadi, pul so'raydi yoki turist bo'lsa, ertaga turistga borib shunga yo'l qo'ymaslik bo'yicha o'sha uchun mana yana akamning savoliga ham aniq bitamiz. Naryad qo'ymasak bo'lmaydi. Kamera qo'ygan bilan mana hozir menga kuniga ko'rsatish mumkin. Biz guruh qilganmiz. Qalqon menga tashab beradi. Kamerada chorrahalarni tashab beradi. Agar xodim bo'lmasa, u borguncha turistni xudo ko'rsatmasin, 2-3 ta viloyatlarda Toshkent shahrida bo'ldi. Yopishib, chiqarib, juda noxush holatlar bo'ldi. Shunga yo'l qo'ymaslik uchun naryadlarimiz doimiy turmasa bo'lmaydi. Shu bo'yicha ishlarimizni yana kuchaytiramiz. Men o'zim ham belgilab oldim. Bitta ikkitasini biz prokurorimizdan birga aniqladik, gaplashib kelishib olganmiz. Bir ikkitasini qamoqqa olmasak, bu bo'lmaydi. Hammasini yig'ib, mana shunday zalga tilamchilarni bir ikkitasini agar shu показательный qiladigan bo'lsak, kelajakda oldi olishga erishamiz. Rahmat. Hurmatli deputatlar, taklifda
kiritdi, shu bir hafta qayerda yurganimni, qaysi marshrutda bo'lganimni to'liq hammasini qilib berdida. Ko'rsatib berdim, просто nimaga. Xuddi shu o'sha zo'rlarni mana o'zimiz ham ko'rsam yoki prokuror ham sizga nima qiladi. U mana nima deymiz, reketlari yuribdi deymiz. Uzr so'rayman. Yo'q. Chorrahada bo'ladi, chorrahasini aytamiz. Yaqin orada jo'natasiz, bu bo'ladi, bu bo'ladi, shunaqa. Lekin mana shuni bu bor, bu Ustonbol Sho'roqadagi 65 bor edi. Chunki uni egalari boshqa. Borsa janjal bo'ladi, borsa beorolab turadi. Shuning uchun joyini belgilab qo'yib, mana shu hududga keldimi, avtomat signal keladigan qilish kerak. Mana so'z tugmani bo'lsa g'izillab keladi-ku. O'sha joyga shular bordimi, o'sha yuzidan raspoznaniya berib qo'ygan. Sirrazi keladigan borish kerakdir. Bu taklif hozir bularni gapidan men o'zim hozir spontaniy kelganda chora ko'rmasak bo'lmaydi. Qonunchiligimizda bunday yoki unday deydigan bo'lsak, yoki mana shu beremiylar bilan kelib ushladik. Bu oborib bo'lishga ishlardan odat saqlab turadigan joyda qilolmas. Lekin bu bo'yicha qanday chora ko'ramiz, qayerga olib borib qo'yamiz ularni degan mexanizmga taklif berishimiz. Shunday. Faqat yo'q deb tursak bo'lmaydi. O'zingiz xabaringiz bor. Shosdan oldin mana shu eshak arabalariga qarshi juda ham qattiq kurash kerak. Mana shosdan keyin hozir shaharda eshak araba ko'rasizlar. Bu bo'lsa yilda oyda bo'lmasa qadamingizda bo'ladi. Erta tongdan shaharlarga kiradi. Obeddan keyin boshlab hammasi svetoforda ham, boshqada ham Lamborghini deb laqab qo'yib olgandik. Ularning tilida shu Registon, mana bu chorrahada. Yig'ishtirildi hammasi. Birinchi o'sha eshagini berib oldi. Olib ketdi-da, arabasini olib qoldi. Qattiq nima qildi. Mayli, boyagi birovning mulki, u bu fuqaro deydi-ku. Oldi. Qat'iyatlik endi bu bir oy ikki oyda bo'lgani yo'q lekin bu ya. Bir yilga yaqin qattiq kurash kerak. Xuddi shunday ayovsiz kurashsak, bizdagilar ko'chadi. Mana Qarshi Quruq atrofidagi Seydin atrofi hammasi bilasiz. Shu viloyatdan kelgan nimalar. Bir tarafi Qashqadaryo hududida, bir tarafi Jizzaxdan kelyapti. Tamam, Buxorodan, Navoiydan kelyapti. Shuning uchun biz hozir bu yoqda komfortni srida bo'lib qolsa, chaqirib oladi hammani. Kelaveradi tirikchilikka deydi. Qattiq qarsillatilsa bo'ladi tartibda. Shuning uchun birinchi taklifim mana shu situatsiyaga eksperiment tariqasida kiritib ko'ringlar. Yoki bir prototiп qurish kerak. Ikkinchisi hozir va deputatlar qonun tashabbuslarga beramiz. Hurmatli ishtirokchilari, Samarqand shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i Sulaymon 2026 yillik yakuni bilan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida hisobotiga quyidagicha xulosa qilindi. Xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining korrupsiyaga qarshi kurashish va xavfsizlik masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi tomonidan mazkur masala atroficha muhokama qilinib, komissiya a'zolarining taklif va mulohazalari inobatga olindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan axborot hamda qaror loyihasi ko'rib chiqilib, unga belgilangan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Samarqand shahar ichki ishlar boshlig'i tomonidan oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasi, qaror loyihasi
puxta ishlab chiqilgan bo'lib, tasdiqlash maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Rahmat. Hurmatli deputatlar, mazkur masala bo'yicha qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Bildirilgan fikr va mulohazalar hamda takliflar qo'shgan holatda ushbu ko'tarib ovoz berishingizni so'raymiz. Qarshilar? Rahmat. Kun tartibidagi 4-masala mahalliy byudjet daromadlarining bajarilish holati, qo'shimcha rezervlarni aniqlash, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarning soliq qarzdorligini undirish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha shahar soliq inspeksiyasi boshlig'i Aminovning hisoboti. Demak, ushbu masala bo'yicha so'z shahar soliq inspeksiyasi boshlig'i Aminov Javlon Azamatovga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Marhamat, nima takliflar bor? Hurmatli deputatlar, savol javobga o'tamizmi? Marhamat, savollar. Qanday muhim savol bo'lsa. Albatta, marhamat. Bitta masalada bir deputatlarimizdan bir iltimos. Bu yerda barcha sohadan bor. Mana hozir kirishdan oldin men tayyorlanishda soliq nimasini ham gapirishdik. Agar e'tibor qilgan bo'lsanglar, mana 40 milliard yarim milliardta pulimiz qoldi. Bu 40 milliard xalqimizniki. Xalqimizga beryapmiz. Bu ko'rinishda, yo'l ko'rinishda, suv ko'rinishda boshqa. Lekin u kam. Yetmaydi. Yog'ini topsak yog', ya'ni boshqa topsak oyoq ochiladi, oyoq topsak. Hisob kitob qilib olib keldi. Agar hozir mahalliy byudjetni qarzdorlikni undirsak, qarzi bor. O'sha qarzdorlikni undirsak 14 milliard. Fazil Karimович, 119 milliard qarzdorlik bor. Bu chista mahalliy byudjet. Mahallaga qoladigan qismi 14,5 milliard. 14,5 milliard. 14,5 milliard mahallaning o'zida qoladi. Bu shahar hokimligi mahalliy byudjetida emas, to'g'ridan to'g'ri mahallaning o'zida qoladi. 14,5 milliard. Bugungi kunda bizning pulimiz hozir o'sha kecha ishlatmasdan oldin 4,5 milliardmi shunaqa edi, Nosir aka adashmasam. Avvalo 5 milliard 106 oylikda qolgan. 5 milliard mana shu 6 oyda qolgan. Rahmat. Lekin ozgina harakat qilinsa bo'ladi. Bu uchun mana joylarga borganda deputatlarimizga masala qo'yapti. Men bekorga aytayapman, aytmayapman, to'g'ri tushuninglar. Buni qilaylik, buni qilaylik deb deputatlarimiz tashabbus qilyapti. Birgalikda bu narsa qilishga harakat qilyapmiz. O'shanda mana hurmatli mahalla yettiligi, sizlar uyma-uy yur demaymiz. Qo'lingda ro'yxat bor ekan. Hozir hammasiga podrost tarqatib chiqdi. Men ularga iltimos qildim. Mahallani qo'liga vedomstvo tarqatdi. Mahallangdagi o'qituvchi, mayli, to'la turadi hamisha. Favqulodda vaziyatda qator o'qitish kerak. Oldin bajarishdi. Konstitutsiyon burchni bajarmayapti. Xabarsiz yo ozgina mas'uliyatsiz. Uni sal erta oldin yurganlarni borganda o'zi muammosini yechib turishga muammolarga olib chiqamiz. O'sha tuman vakillari umuman mana shu shaharga yoki tegishli tashkilotlarga qo'yamiz. Lekin sizni o'zingizda ham shunaqangi imkoniyat bor ekan. Hurmatli prezidentimiz qoladigan mahallalar iqtidorida qoladigan 10%, 15% qilib berdilar birinchi yilda. Va noturar obyektlar bor edi. Noturar obyektlardan ajratma yo'q edi mahalla jamg'armasiga. Undan 5% qilib berdi. Noturar obyektlarga ozgina nima qilsangiz, uni puli bor. Noturar obyekt fuqaroga nisbatan 4-5 barobar ko'p pul to'laydi. Soliq yuqori. Bu biznes obyekti. Davlat o'shalar ham to'lamayapti. O'shanga sen to'lashing kerak deb da'vat qilsa, qo'lida pul paydo bo'ladi. Ha, bitta mahallamizda endi o'rtacha 15 milliard bo'lsa 75 milliondan pul tushadi. Shuncha iltimos sizlarga mana shu jarayon hozir soliq, hokimiyat, mahalla, xalq ishlayotgan jarayondan xabardor bo'lib, shu
masala ham bor og'aynilar degan masalani qo'ysalar maqsad qilmoqchilar. Marhamat. Sog'liq tizimi bo'yicha mahallada 2-3 marta talab qabullardan nima qildikda. Masalan, ikkinchi tomoni ham bor. Biz talab qilyapmiz. Lekin shunga sharoit bormi degan tushuncha qilyapti. Nima degan? Bizlar mana sog'liq xodimi keladi. Rahmonovni uy-joy mulki 12 million misol. U hisobda o'ylaydi, 2 million baribir kafolatlaydi. Bitta ikkitasini o'sha sporli masalalarni ham ko'rdik. Nima uchun bunaqa soliq chiqyapti? Chunki sizni kadastr uyingiz yo'q deyildi, shundaymi? O'sha bo'yicha chiqadi. Ikkinchi masala, o'sha kadastri bor va ijod shunaqa akkuratni fuqarolarimiz ko'p, ular kvitansiyalarni ko'rsatyapti. Mana men soliqni har yili to'lab kelyapti. Har yili soliq to'lab kelyapti, lekin har yili o'sha summasi o'zgaryapti. Integratsiya yo'q-da, kadastr masalasi bo'yicha. Bu endi xohlaymiz, respublika darajasidagi muammo. Menimcha muhtaram prezidentimiz o'sha selektordan keyin aytadi, o'sha 2 barobar 3 barobar olganlaringni qaytarib beringlar. Noto'g'ri ekanligini isbot etdi. O'sha paytda men shu birinchi choralarda sizga shunaqa ko'targanimki, shunaqa ko'taryapti. Mana bunga shu ijobiy hal bo'ldi. Ijobiy hal bo'ldi. Men demoqchimanki, shahar nisbatan tushunadigan, puli yo'q emas, imkoniyati bor. Biz unga ishontirishimiz kerak. Bizlar faqat ikkinchi yo'lni izlaymizda. Masalan, boshqa mamlakatlarda vatanparvarlar shunaqaki, biz mamlakatimizni obod qilaylik, bizlarga pul berib turinglar, o'zi pulni berganda islomotyapmiz. Lekin men demoqchimanki, o'sha fuqarolarga bo'layotgan o'zgarishlarni, mana shu hozir vazirliklar ta'kidlagan masala bo'yicha mana shu 5% o'zingizga qoladi, 5% mana o'ylanki, masalan, bu o'sha pensiya bo'lib keladi yoki manfaat bo'lib keladi deb, menimcha boshqacha bir tushuntirish kerak. Chunki sog'liq desa xuddi ular nima deydi o'sha majburiyatni tushunmaydi-da. Mana shuni majburiyat ekanligini tushuntirish kerak. Chunki chet elda bu juda ham qonuniy nima qilgan yoki qonun bo'yicha buni kuchaytirish kerak. Hozir 1-oktyabrdan boshlab rahmat avvalambor uzr. 1-oktyabrdan boshlab billing tizimiga ulanyapti. Qarzdorlik bo'lsa uyni ishlari olib borilyapti. Lekin masala kadastri yo'q bo'lsa soliq to'lay olmaydi, soliq bazasida bo'lmaydi. Kadastr kodi bo'lib turib, egaligi bo'lmasa agar 3 karra soliq to'laydi, yer soliq. O'shaning uchun nima kelib chiqadi? Nima meniki kam, buniki ko'p degan yoki meniki ko'p, buniki kam degan yo'q. 3 karra soliq faqat 24-yildan nariyog'ini olmanglar, 24-yildan boshlab hisoblanilsin deb qaror chiqarildi. O'shaning uchun kamaydi boyagi ko'p hisoblagan soliqlar. Endi hozir Yarantush mahallasida odamlar ham hammasi daromadi bo'lgan, subsidiyaga olingan uylar. Shaxsi bor. Kechqurun boryapmiz biz. Aksariyati ijaraga berilgan, u yo'q. Har xil millat turibdi. 2 milliard o'ziga 310 million so'm pul qoladi. Mahallani o'zini hisob raqami. Shuning uchun muammo bor. Mana bu 120 milliard so'mlik qarzdorligimizdan hozirgi kunda Azkarinch 15% qoldi. Qolganini tozaladik. 15% qoldi. Qolganda muammo yo'q. Masalan, bu gapni aytayotgan sabablar qonuniy nisbatan bilamiz, lekin katta savdo markazlari bor, katta nimalar bor, ular delegal nimalar ko'pda, ham balki reja belgilagan.
Hukumat komissiyasi kengashi xuddi shunday viloyatda bor tashkil qilingan mablag' jalb qilindi aynan foydadan chiqarish. Judayam ko'p bitta oshxonani misol qilardim, har gal yaqinda taqdir taqozosi bilan yana o'sha joyga zarurat bo'ldi, borsam haliyam plastikni bersam, qo'lab kelgan hollarni bersam, klik qiling deb aytdi. Haliyam bor. Lekin uni bugun borib qarsillatib tashlaydigan bo'lsak, bu joyda hozir qanday 50 ta ofisiant ishlayapti. Bu yo'nalish hozir sizlar bilan iltimos qilganim bu aholining mol mulki majburiyati. Yana bitta gap to'g'ri aytdingiz. O'sha chet elda shu borib ko'raydi. Soliqlarni bizniki yaxshi qabul qila olmayapti, tushunmayapti deydi. Bizniki ham haqsiz siyosatda, qonunchilik. Lekin baribir sekin-sekin borishimiz bor. Bu ham endi mana hozir aytdik, aholini aylantirganimizda kam ta'minlangan yo'q qilishimiz kerak. Jostki soliq siyosatini bularni hozirgacha umuman hozirgacha borib ogohlantiruvchi rechak bor xolos. Mana shu boylik mana shu nimaga qarab plastik olmayapti bo'lsam, plastik olmaslik shtrafi yuqoriroq, chek bermaslikdan yuqoriroq kerak agar hozir o'zgargan bo'lmasa. Chunki plastikni o'tkazish siyosati muhim. Naqsiz hisobda. Hozir shunday borib o'shanga nisbatan chora ko'ra olmayman. Chora ko'raman deguncha 1 oy o'tadi. Aylanib keladi, ikkinchi martasi protsedurasi, ikkinchi martasida ham chora ko'ramiz, ammo bu tadbirkorga himoyaviy qatlami qavat qo'yilgan. Bu ham ko'p narsa o'ylanib qilingan. Bo'lmasa nazorat qiluvchi idoralar ko'p, sezlar, qadamlar va hokazo. Bu hammasi bekorga emas. Lekin bosqichma-bosqich o'tyapti. O'sha nohalolni nima deydi? Shunda sizlar fikrlaringiz halol tadbirkorlar bor. Halol tadbirkorlar bor, yani shu insofsiz. Biza boshqacharoq tadbirkorlarni jazo qo'llamasdan tushuntirish bilan ularga amaliy yordam berib insofga o'tkazamiz. Shuning uchun prezidentimizning bitta tashabbusi bor. Soliqchi tadbirkorga ko'makchi. Mana shu nimani devizda bular amalga oshirish kerak. Lekin yana bir narsasi bor. Ko'pchilik tadbirkorlar MDSdan MDS nima ekanligini, MDS qanday tushuncha ekanligini bilmaydi, soliq to'laydi. Tadbirkor o'ylaydiki, menga hisobot ham tushadi, MDSni hammasini soliq to'layman deb o'ylaydi. Shunday. O'sha shaharda sizga hozir MDS to'lovchi bo'lganlar 70% MDS haqida tushunchaga emas. Aniq aytaman, uni fikrida menga tushum bo'lsa, men 12% MDS to'layman degan fikr bilan undan qochishga harakat qilyapti. Agarki u yo'q, men MDSni olaman, zachot
savodxonligini oshirish uchun nimalardir yo'q sen bunday emas bunday senga o'sha yagona soatdan ko'ra endi senga yaxshiroq ekanligini o'sha soliq to'lovchilarimizga tushuntirib bersak albatta o'sha masala qochadi. Yashirin so'rab qilgandan ko'ra NDSga o'tirib to'g'ri ishlagan arzonroq tushadi. shunday Puldan arzon. shunday Men o'zim nechta tashkilotlarga tushuntirib charchadim. To'rtta beshtasini oldin chaqirib olib, millatdan juda ekanligi ha deb oldin katta rahmat. Samarqand shahri bo'yicha hozir 12 mingta tadbirkorlik subyektlari bilan ishlayapmiz. Bularning 7100 tasi aylanma soliq to'lovchi bo'lsa, haqiqatan siz aytgandek 5000 ga yaqini enday soliq to'lovchi. Ular bilan doimiy ishlaymiz, seminarlar tashkil qilganmiz, onlayn vebinarlarimiz bor, gruppalarimiz bor, soliq maslahatchilarimiz bor, o'zimizdan soliqdan chiqqan nimalar, ular bilan doimiy ishlaymiz. Lichniy kabinetlariga mana shu bo'yicha yana tushuntirish yuborib, yana eslatma qilib jo'natamiz. Bo'ldi. Yuqorida aytildi, 10%, 15% ga o'tyapti. Mahallada qoladigan qismi mahalliy fuqarolar endi mahalla raislarimizdan qatnashyapti, deputatlar borda bular. Taklif shunday bo'ladiki, mahalla yetkaziligi qanchalik mahalliy byudjetga soliqlar undirishga interesini oshirish maqsadida shaxsiy stimulini qilsak, agar imkon bo'lsa, shundan har chorak yakuni bilan o'sha bizga mahallaning yetkaziligi mehnatini inobatga olib, o'sha mablag'larni qarzdorligini kamaytirgan, choraklik prognozi bajarilgan bo'lsa, shu mahalla kesimida shuni bir moddiy rag'batlantirish mahalliy byudjetga ortilgan qismida agar imkon bo'lsa, chunki ular har xil byudjetlardan oylik ishlab oladi. Shuni bir million so'mlik moddiy xizmatlik miqdorida rag'batlantirish qilib ko'pirsa, shu qaror ekan. Shunda e'lon qilsak, agar xo'p desangiz, har chorak yakuni bilan eng yuqori natijadagi 20 ta mahalla yetkaziligi, misol bitta yetkaziligi 7 million xarajat bo'lsa, 10 tasiga 70 million, 20 tasiga 100 million agar xo'p desangiz, byudjet mahalliy byudjet shahar byudjetidan mahalliy byudjetdan mana shuni biz beramiz. Mana shu nima deyiladi, aksiyani bir qancha e'lon qilsak-da, ruxsat bergan. Ko'rsak, yo oylik olyapti, masala yo'q. Oylik yaxshi, mayli. Judayam yaxshi taklif. Bo'lsa, judayam yaxshi taklif. Nazar aka, shunda masala yo'q. Sizdan eshak sifatida taklif beryapsiz. Biz yaqinda iyun oyida aytdikmi, 11 milliard qachon berdik? 11 milliard. Iyun oyining oxirida. 30 tadan har bitta mahallada 30 tadan fuqaro. 11 milliard pul bo'ldi. 11 milliardni undirsak, mahallamizda 1 milliarddan ziyodroq pul qoladi. 10%. 1 milliard qoladi, o'zlaringga deyapman. Men hammani yig'ib aytdim o'shanda. Bir milyard mahalla bo'limiga beraman dedi. Siz aytayotgan 100 nechi emas. Agar 11 milliard undira olsak dedi, 1 milliard 100 mahallalarda qoladi. Mahallalar o'z ishlatadi. Men mahalla bo'limiga tashlab beraman dedi. Mahallalarga emas, bo'limni o'ziga 1 milliard pul tashlab beraman dedi. Aytganlaringiz mahallalarga qarab qilolmayman. Ziyod rag'bat taklif qildi mahallalar. To'g'ridan to'g'ri kiritadigan normani qilsak, vakolatdan chiqish bo'lib qoladi. Tavsiya berishi mumkin.
lekin o'sha 1 milliondan 1 milliondan rag'batlantirish deyapmizku 20 mahalla. Qaysi biriga mumkin, qaysi biriga mumkin emas joyi bor. Mana moliya turibdi. Shuning uchun ayrimlari bor. Men ko'p bunaqalar ayrim tashkilotlar bilanda, mana shu kommunal soha bilan umuman aloqasi yo'q. Faqat terminaldan tushum bo'lgan, platformadan, telefondan tushum bo'lgan. Lekin Palajinasi yozib qo'yibdi. Tushgan hududi bo'yicha tushgan tushumidan 5% oladi. O'zi borgani yo'q mahallaga. O'tiribdi kabinetda. Lekin mana shu o'sha hududdagilarni to'lov intizomi bo'yicha tarbiyasi yaxshiligi uchun qasrlat to'lab qo'yadi. Bu qabiyoda pulni 5% olyapti. Xuddi shunday bo'lib qolishi kerak emas. Mehnatini asosi bilan qiladigan qism gap bo'lishi mumkin emas. Rag'batlantirish borasida qanday tashabbus bo'lsa oshirmalar qilamiz. Lekin uni tartib insomi bilan bo'lishi. Moliya bilan rasm bilan bir kelishsak sababi siz aytgan taklif to'g'ri. 1 milliarddan boyagi beraman mahalla bo'limiga degan bu davlat pulida hokim to'g'risining bu boyagi mehnat qilgan odamning uyiga bormaydi-da. 1 million uyiga olib borsa yoki nima qilib olib borsa balkim shu ham sal o'ziga nima bo'ladi degan mazmunda aytdim. Mazkur masala bo'yicha mahalliy byudjet tadbirlari rivojlantirish va iqtisodiy islohotlar bo'yicha doimiy komissiya raisi Habibulloh Mahalliy byudjet tadbirkor rivojlantirish va iqtisodiy islohotlar bo'yicha doimiy komissiya xulosamiz. Mazkur masala bu atroflicha muhokama qilindi. Komissiya a'zolarining taklif va mulohazalari inobatga olindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan hisobot hamda qaror loyihasi ko'rib chiqilib, unda belgilangan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Samarqand shahar soliq inspeksiyasi boshlig'ining tomonidan taqdim etilgan shahar mahalliy byudjet daromadlarining bajarilishi holati, qo'shimcha rezervlarni aniqlash hamda soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha soliq qarzdorlikni undirish yuzasidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida hisobot qoniqarli deb topildi. Yuqoridagi inobatga olib, mazkur hisobot hamda qaror loyihasi puxta ishlab chiqilgan bo'lib, tasdiqlangan maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Rahmat. Boshqa holatda ushbu qaror loyihasi tasdiqlanmagan. Taklifga qo'shilgan deputatlar konfliktlar olib berishni so'raymiz. Qarshilar, e'tiroflar yo'q. Hurmatli deputatlar, demak hozir xizmat qilamiz va sektor rahbarlarining masalasi bo'yicha so'zlarimizdan javob beramiz. Ruxsat bersalar ko'plarni bo'lib o'tmaydi, menga ruxsat berasizlar. Rahmat hammaga. Sog' bo'ling. Hurmatli deputatlar, internetdagi 5-masala shahar mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalaridan foydalanish to'g'risida. Ushbu masala bo'yicha so'z shahar iqtisodiyot va moliya bo'limi Qo'raqulov Ahmadjonovga beriladi. Assalomu alaykum. Hurmatli rais, hurmatli deputatlar. Barcha masalalar mahalliy byudjetning qo'shimcha manbalar hisobidan foydalanish to'g'risida o'tmoqchiman. Shahar mahalliy byudjetining 2026-yil 2-chorak yakuni bilan daromadlar rejasini orttirib bajargan qismi hisobidan 23 ta tadbirlarga 12 milliard 358 296 ming so'm, shuningdek mahalliy byudjetning qo'shimcha manbalaridan
tadbirkorlik rivojlantirish va iqtisodiy islohotlar bo'yicha doimiy komissiya raisi o'rinbosari Nasirov Abdulloh Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli rais, hurmatli kengash a'zolari. Ushbu masala bo'yicha doimiy komissiya to'liq muhokama qilindi. Taklif va mulohazalar inobatga olindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan taklif hamda qaror loyihasi ko'rib chiqilib, berilgan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Samarqand shahar mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalari hisobidan 12 milliard 358 million 296 ming so'm mablag'ni taqsimlash to'g'risidagi taklif qoniqarli deb topildi. Yuqoridagilar inobatga olib, mazkur qaror loyihasi puxta ishlab chiqilgan bo'lib, tasdiqlash maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Rahmat. Tasdiqlansin degan deputatlar huquqiy javob berishini so'raymiz. Qarshilar, kun tartibidagi 6-chi masala infratuzilma va ijtimoiy barqarorlik jamg'armasi mablag'laridan foydalanish to'g'risida shu masala bo'yicha so'z shahar hokimining o'rinbosari Nishonov Farhod Abduqodirovga beriladi. Bu masala ko'rildi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli rais, hurmatli sessiya ishtirokchilari. Infratuzilma jamg'armasining mablag'larini sessiyada tasdiqlash belgilangan prezident farmoni bilan hududlardagi muammolar, kamchiliklar, aholiga qulay shart-sharoit yaratish bo'yicha 5 ta loyiha ishlab chiqilgan. Doimiy komissiyada ham ko'rilgandi. Qaror loyihasi ham tarqatilgan. Agar kimda qo'shimcha takliflar, e'tirozlar bo'lsa, biz tayyormiz. Rahmat. Demak, yuqoridagi masala bo'yicha xulosa u doimiy komissiyalarda ham ko'rilgan, o'sha bildirilgan qaror loyihasi qoniqarli deb tasdiqlash mumkin degan xulosaga kelindi. Qarshilar, betaraflar, rahmat. Bu tartibdagi ikkinchi masala Samarqand shahrida 2026 jamoatchilik fikri asosida ochiq hujjat axborot portalida mening bog'im loyihalarini shakllantirish va moliyalashtirish to'g'risida. Bu masala bo'yicha deputatlarga taklif tushdi. Demak, bu masala nimada batafsil ko'rib chiqilgan ekan. Hozir ruxsatlaringiz bilan so'zni birdan doimiy komissiyasi xulosasiga berishadi. Agrar, qurilish, kommunal sohalar, ekologiya, sanoat va transport masalalari bo'yicha doimiy komissiya raisi Bakirov Nosirov beradi. Assalomu alaykum. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Samarqand shahrida 2026-yil jamoatchilik fikri asosida ochiq byudjet axborot portalida mening bog'im loyihalarini shakllantirish va moliyalashtirish to'g'risida. Endi qaror loyiha hammamizda bor. O'sha doimiy komissiyadan ko'rib chiqqanmiz. Xulosa. Xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining agrar, qurilish, kommunal sohalar, ekologiya, sanoat va transport masalalari bo'yicha doimiy komissiya tomonidan mazkur masala atroflicha muhokama qilinib, komissiya a'zolarining taklif va mulohazalari inobatga olindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan axborot hamda qaror loyihasi ko'rib chiqilib, unda belgilangan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Samarqand shahar hokimligi tomonidan taqdim etilgan 2026-yil jamoatchilik fikri asosida ochiq byudjet axborot portali orqali mening bog'im tashabbuskor loyihalarini shakllantirish va moliyalashtirish to'g'risidagi axborot qoniqarli deb topildi. Yuqoridagilarni inobatga olib, mazkur hisobot hamda qaror loyihasi puxta ishlab chiqilgan,
tasdiqlash maqsadga muvofiq deb tasdiqlandi. Hurmatli deputatlar, bu masala bo'yicha qaror loyihasiga tarqatilgan fikrlar va mulohazalarni qo'shgan holatda ushbu qaror loyihasi tasdiqlansin degan taklifga qo'shgan deputatlar huquqdan voz kechishni so'raymiz. Qarshilar rahmat. Kun tartibidagi 8-chi masala xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining 2026 yil 17 martdagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026 yil 5-fevraldagi ko'p qavatli uylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 48 son qarorining ijrosini ta'minlash to'g'risidagi 4-27-23-7-170 sonli qarorini o'zgartirish to'g'risida ushbu masala bo'yicha sud shahar qurilish va uy joylanma xo'jaligi bo'limi Assalomu alaykum, hurmatli rais, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Haqiqatan bu masala bo'yicha bizlar joriy yilning 17-martida xalq deputatlari Samarqand shahar kengashi tomonidan manzilli dastur tasdiqlangandi, lekin murojaatlarga binoan bizlar ayrim manzillarda, ikkinchi ilovdagi manzillarda o'zgartirish o'sha taklifini kiritmoqchi edik. Sababi o'sha dasturimizdagi ham borib ko'rib tekshirilganda birgalikda hozir viloyat hokimligi huzuridagi ko'p kvartirali uylarni ta'mirlash bo'yicha injiniring kompaniyasi bilan birga hududlarda o'shalarni ko'rib chiqqan holda ayrim yo'q hududlarga o'sha bolalar maydonchasini qo'yish masalasi, ayrim umuman mana Farhod posyolkalari yoki aytaylik super hududda bo'lgan yo'laklarni betonlash haqiqatan o'z ko'zimiz bilan ko'rgandan keyin o'sha joylarda ham bir ayrim manzillarni o'zgartirdik faqat xolos. Summasi, o'sha ish hajmi, pullari esa agar o'zgarmagan holda qoldi. Ya'ni oldingi sal yaxshiroq bo'lgan holatlarni olib turib, bunisiga o'zgartirilgan holatda o'sha takliflarni kiritganmiz. Agar ruxsat bersalaringiz agar o'sha takliflarni men taqdim etganman. O'sha ro'yxatda hech qanaqa narx-navosi yoki ish hajmiga ta'sir ko'rsatilmagan. Faqat o'sha manzillarda ayrim bir 5-6 ta manzil o'zgargan xolos. Shu narsa bo'yicha. Ushbu masala bo'yicha so'z agrar qurilish ta'minot sohalar ekologiya sanoat va transport masalalari bo'yicha doimiy komissiya rais o'rinbosari Rahmonov Assalomu alaykum, hurmatli sessiya qatnashchilari. Demak, mazkur masala doimiy komissiya a'zolari tomonidan atroflicha muhokama qilindi. Doimiy komissiya tomonidan taqdim etilgan taklif hamda qaror loyihalari ko'rib chiqilib, unda belgilangan vazifalar va chora-tadbirlar ma'qullandi. Samarqand shahar hokimligi tomonidan kiritilgan xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining 2026 yil 17-martdagi 107/K26 sonli qaroriga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi taklifi qoniqarli deb topildi. Hurmatli deputatlar, ushbu masala bo'yicha qaror loyihalariga tarqatilgan fikrlar va mulohazalar hamda takliflar qo'shgan holatda ushbu qaror loyihasi tasdiqlansin degan taklifga qo'shgan deputatlar huquqdan voz kechishni so'raymiz. Qarshilar hurmatli deputatlar va sessiya ishtirokchilari, ushbu sessiyaga doir kun tartibidagi barcha masalalar ko'rib chiqilib, tegishli qaror qabul qilindi. Sessiyaga doir kun tartibidagi masalalar muhokamasi holatida sessiya kotibi 20-Kamolov saylov okrugida xalq deputatlari shahar kengashi deputati Magid Konstitutsiyaning Yana hurmatli assalomu alaykum. Sessiya ishtirokchilari, xalq deputatlari Samarqand shahar kengashining bugun bo'lib o'tgan navbatdagi 7-chaqiriq 32-sessiyasi belgilangan reglament asosida samarali tashkil etildi. Sessiyada shahar kengashining 28 nafar deputatidan 25 nafar ishtirok etdi, 3 nafari esa uzrli sabablarga ko'ra qatnasha olmadi. Sessiya kun tartibida jami 8 ta masala kiritilib, barcha batafsil muhokama qilindi va tegishli qarorlar qabul qilindi. Shu bilan xalq deputatlari shahar kengashining 32-sessiyasi kun tartibidagi barcha masalalarni to'liq muhokama qilindi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Hurmatli deputatlar,
Bugun xalq deputatlari shahar kengashining navbatdagi sessiyasi yopishtirib e'lon qilindi.